Teşekkür ederim. Buyurun da şunu diyor. Prost işler cüretli kampanya. Bugün merkebatla bakıyor taşardan. Birden beri buraya yapıyor. Yok, matematik bugün. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Allah'ım aleyküm, ne oluyor yazmış. Aleyküm selam. Ben harap olup dilekim. İnternet maskarayım. İnternet yapsıda durup dilekim. Mence sizden bu sekerim ama. Hadi ya menden eken hasta olan. Lekin internet ne gibi lan ben? Ben yoktan mı? Bıl. Fas. İnternet ulan mı? Hasta değil ulan yani. Hadi ya sizden hadi. Hadi. Selamun aleyküm. Yaxshilandi. Assalamu alaikum ustaz. Aleyküm assalam. Assalamu alaikum. Ustaz bugün de teknikle boş bende. Qotib qoldi degan. Ha, bugundan texnikalar boshlandi o'zi. Qotib qoldi. Bo'la, savollar takrorlanib kelyaptimi? Shunga e'tibor berdinglar? Takrorlanmadi. Limit qo'yilganmi? Qaranglar, kirganda so'ramadim sizlarga. Qiyinlashyapti lekin. Domla bitta mavzudan tashqari savol bersam bilamizmi? Mana bu imtihonga kirayotganda mana bu chetdan keluvchilar ham bo'ladi, mana viloyatdan yo'l kira qilib keladi. O'sha uchun mana bu kissada baribir puli bo'ladi. Puliga gapiradimi, gapirmaydimi? O'quvchilar fikr berib. Pulga indamaydi. Qancha hisob bo'lsa ham. Ya, pulga. Endi to'r pochka yonida puli bo'lsa shubhaliku, lekin o'sha normalning karmanida puli borga indamaydi. 50 olmuş mu yok, indemeyiz. Yok, bugün indemeyiz. Haa, sorum o şey. Pandemi başlayamaz, bugün sal kıyır olsa var. Oza, sezgen idik. Takrarlan attı mı? Nazı şu an, çün tur benim aklıma. Oza sezgen idik, kim tek matematikası ciddi kararışmagan. Çünkü babır bollar yakşı okumaydı, bilmiyorum, bilmiyorum. Kim yok da oza babır. Asosiy fan kimyoni o'qiydi, matematikaga ko'p e'tibor bermagani uchun, ivar ko'p odam topshirmagani uchun, hozir kim tex yo'nalishganda 3-4 ta institutda bor, topshiruvchilar ham kam.
Şunu hisobga olib, asosiy bazani bermagan matematikada datami mana bugundan sezilyaptiki. Matematikada eng asosiy savollari ximiya, texnika va iqtisodiyot yo'nalishiga olib qo'ygani ko'rinmoqda. Bu degani mana oldingi ko'rdik ximiya yo'nalishida. Hozirman mashina qo'yaylik. Ximiya yo'nalishida 2019 bazadan tushdi, eski savollar tushdi, jamla qiyin chiqmadi. Bu degani texnika va iqtisodiyotda ham bunaqa tushadigan gumon bor edi, lekin men boshda aytdimki, bundan uzoqroq bo'lib turinglar. Chunki asosiy savollari o'tgan olib qo'ygan bo'lish ehtimoli bor dedik. Bugun mana kirib chiqqanlardan bildikki, haqiqatda yangi tip savollar tushyapti, sal darajasi ham oshyapti savollar. O'shaning uchun bugun ko'ramiz, bir 10-20 ta savollar. Nasib qilsa ertaga ham o'quvchilar bor, 3-4 tasi kiradi, ulardan ham savol olamiz, yetkazamiz. Imkon darajasi qanaqa tip tushayotgan bo'lsa shu. Lekin ba'zi birovlarga iltimos qilardim, nima deydi, shaxsiyatga o'tib yozyapti. Endi hammaga kimligini aytib o'tirish shart emas, ularga javob ham bermadim-ku. Bir xillar bot orqali yozyapti, bir xillar YouTube orqali yozyapti, lekin yaxshi emas, hurmatsizlik qilyapti. Sansirab yozyapti birinchidan, darsingni boshlamaysanmi? Hodiyapti. Normalni vaqtida boshlamaysanmi? Nima savollar tashlamayapsan? Naq bilatnoylik qilyapsan-da, mana shaqa 3-4 tasi yozyapti, men e'tibor bermayman. Lekin agar ichimizda o'sha odam bo'lsa, aytishi mumkin, bittasi yozgan, nimadirdi. Nesta qolini olmaysan, bir e'tibor qilib beraymi, bir narsalar deb aqllilik qilgan, bilmayman. Nomerni ham yozmagan. Agar o'sha odam ichimizda bo'lsa, mening nomerim bor. Shaxsiy lichkam ham bor, bemalol yozsin, bemalol gaplashadigan gap bo'lsa gaplashsin, lekin undan hammani oldida aqllilik qilmasin, bulatnoylik qilmasin, o'zini tutib olsangizgina yozayotgan gaplarini ota-onasini tarbiyasi, ustozini bergan o'sha ta'limi yotibdi, o'shani ko'rsatmasin, unaqa ortiqcha gap-so'z qilmasin. Men ularga nima deydi, aslida ularga nima deydi, tupurib qo'yganim bor, lekin ularga nisbatan hurmatsizlik qilmayman, ularni darajasiga tushib ularga. Lekin agar atrofingizda shu odam bo'lsa, aytib qo'yinglar, qo'yotgan ish yaxshi emas. Birinchidan unaqa muomala qilishga haqqi yo'q, haqqi bo'lmasa ham qo'yotdi-yu, lekin mayli, men e'tibor bermayapman degani, qo'rqyapman yoki reaksiya qilmayapman degani, ularga nima deyishni bilmayapman degani emas, prosta ularni saviyasiga tushgim kelmayapti. Shuning uchun agar atrofingizda bo'lsa, ogohlantirib qo'yinglar, yoki ichimizda bo'lsa, chiqsin, mard bo'lsa, erkak bo'lsa, telefonda gaplashamiz, ya'ni ortiqcha gapsiz madaniy suhbat qilamiz. Agar aqli yetsa, gapiga javob bersa, mayli. Hop, demak, bugundan hozir yangi tip joyimiz to'libdi, yangi tip savollari ko'ramiz. Men sal 9:30 da boshlayman dedim, uzr so'rayman. 9:28 da uyga yetib keldim. 9:20 da ertalab 10 da chiqib ketdim. Darsimiz kechroq tugab qoldi bugun, 8:30 ga yaqin tugandi. Darsdan chiqib kelib, hozir mana endi o'zim qildim, i sразу darsni boshlayapman. Shuning uchun ozgina yarim soat kuttirib qo'yganingiz uzr so'rayman. Menga bog'liq bo'lmay qoldi, ko'chada qolib ketib qolganim. I hozir tushuntirayotganimda agar ba'zi xato kamchilik bo'lib qolsa tushuninglar. 3 soat, 4 soat uyqu bilan yuraman, mana kecha ham 3 ta uxlaganman, 7-8 da turib shu bilan yuraman uxlamasdan. O'sha charchon alomati bo'lib qolishi mumkin. Agar nimadir xato ketib qo'ysa, e'tirof qo'yasizlar. Demak, boshlaymiz. Keyin yana bitta yangilik, boya yozuvdim kanalda, bot ozgina o'chirib yuboribdi. Xudo xolasa, juda ko'pchilik so'rayapti, imtihon savollarini nima aytasamayapsiz, men faqat javoblarni tashlayapti. Bitta narsani tushuninglarki, menda tekst holida emas, kimdir xayolidan olib chiqyapti, o'quvchilar savolni xayolidan beradi ba'zilar. Bu savolni men doskaga yozib ishlab qo'yaman. Savolni tekst ko'rinishi bo'lmaydi. Bir xil paytda rasmdan keladi, bir xil payt boshqa yerdan olinadi. Tayyor bo'lganda berardim. Ya'ni sizdan so'rashingizlarga qoldirmasdim, lekin bunaqa bo'lmaguncha faqatgina yechimini beraman, kechqurun tahlil qilib berayotganda savol qanaqaligini ko'rishingiz mumkin. O'zi maqsad shu. Faqat yechimini bermasdan turib, qaysi tip savol tushyapti va buni qanaqa yechyapmiz, shundan xabardor qilish uchun onlayn qilamiz. Aslida o'zi rasmdan ham tushunmasa bo'ladi, savol nima haqidaligi, qanaqa yechilayotgani. Ko'proq tushunchaga ega bo'linglar. 3-4 kun qoldi, bir-birimizga animatmas, mayli oxirgacha tugatib qo'yaylik degan maqsadda harakat qilyapti. Lekin xudo xolasa, bugun mana dars tugagandan keyin
nasib qilsa bomdodgacha o'sha hamma bor savollarni yozib chiqishga harakat qilaman. Ikkitadan o'sha yechgan yechimlarimizni ilova qilib berib qo'yaman. Kiromagan, hali ko'rmagan tanishlar bo'lsa, qarab, ko'rib, o'rganib chiqadi. Ozgina foydasi bo'lsa yaxshi. O'sha noshkurlarni o'chirib qo'ysa bo'lmaydimi? Ayo endi nima deydi? Biza büyük yol, maqsadda yo'lga chiqqanmiz, karvonda. O'sha asosiy maqol bor-ku, har bitta akillagan odamga to'xtatib, qaytarursa karvon kechikadi-da, manzilga yetib borishimiz qiyin bo'ladi. Biz yo'lda ketaveramiz. To'g'ri. Jaloliddin Rumiyning gaplari bor, mashhur gaplari. Ilmni nurga o'xshatadilar-da. Nur axlatga tushsa ham nurligicha qoladi, chunki u nur deganlar. Ya'ni biz ilm yo'lida harakat qilamiz, ilmga kelib har qanaqa odam kelib, unga har qanaqa fikr bildirsa ham ilmni hayotda bo'lgan o'rni o'zgarib qolmaydi, yoki boshqa maqola bor edi, daryoni suvini kelib kuchi ichgani bilan daryoni suvi harom bo'lib qolmaydi deysan. Ya'ni bor unaqalar. Ular har doim bo'lgan, ertaga ham bo'ladi. Maqsadi ilm olish emas, maqsadi bitta xayrli ish emas, maqsadi bitta ummatga, bolalarga, xalqqa foydasi bo'ladigan ish qilish emas. Prosta provokatsiya, nimadir. Foyda topmaydi, ertaga baribir aqli kiradi ularni. Bugun bo'lmasa ertangdan kiradi, lekin kech bo'ladi. Kech bo'lganda faqatgina nima yo'qotadi? Umrini yo'qotgani qora. O'shaning uchun ko'zini ochish kerak. Bu umr o'tib ketadi bir pastda. Undan nima qoladi? Faqatgina odamlar. Men demak boshlaymiz. Ozgina sizlarni ham vaqtingizni olib qolmadim. Vaqti bir-biriga hozir g'animat. Aka, primoyda limit bormi menimcha? Nimada bor? 100 tadan oshiq odam qo'shila olmayapti. 100 tadan odam ola olmayman. Menga bog'liq emas. O'shaning uchun YouTube'dan ham jonli qo'yamiz. Kiromaganlar YouTube'dan ham kuzatishi mumkin. Assalomu alaykum ustoz. Yaqinda savol bor edi. Nechta bor? 5 tajovuzda aloqasi yo'q-ku, lekin anchadan beri chiqmayapti. Shu misol bera olasizmi? Hozir, birinchi misollar ko'raylik. Kimni qaysi savol bo'lsa, oxirida aytsa, xudo xolasa, siz bitta sizga kerak bo'lgan savol boshqalarni kuttirishga menimcha sal noo'rinda. O'shaning uchun biz kerakli mavzuni o'taylik. Bugunga tushgan savol tahlilini qilamiz. Keyin u yog'i ixtiyoriy bo'lib qoladi. Kimni savol bo'lsa, darsdan keyin hammanikini ko'rib chiqamiz. To'g'rimi? Ertaga dars qilasizmi? Ertaga barmat. Ertaga qilamiz. Biz 11-gacha dars qilishga harakat qilamiz. Chunki 12-da dam oladi bolalar, 13-da bizning eng oxirgi o'quvchilar kiradi. Shuning uchun 11-gacha dars bo'ladi. Savollar o'zgaradi deysizki, o'shanga erta bosh bo'ladiki, o'sha. Savollar o'zgardi, bugundan o'zgardi texnika. Ertaga ham 3-4 o'quvchimiz kiradi. Undan ham so'raymiz, nima bo'yapti, qanaqa bo'yapti, deganlik naskanali informatsiya olishga harakat qilamiz. Ertaga 6-da kiradi, 7-da ham ko'proq o'quvchilar bor. Keyin shu bilan 11-da boshlanadi. 7 bilan 11 orasida biz o'quvchilar kam. So'raymiz, u kim bo'lib qolsa, yana savollar qarab 11-da keyin iqtisodiyot boshlanadi. To'g'rimi, o'quvchilardan so'raganingiz yozib chiqqanga gapiribdimi yoki tekshiribdimi ekan chiqquncha? Yo'q, yodlab chiqdi, yozib chiqmayapti hech qaysisi. Hech qaysisi yodlab chiqmadi. Faqatgina miyasida mana savol deb esda qolgan. Ha, erta kiradigan bolalar bordi, shunga so'rab yozib chiqirmoqchi edim-da. Sog' bilarmi? Yozib chiqishmayapti. Bemalol nima deydi? DTM varrog'iga eplasa endi o'ziga o'zi ishkal qilib qo'ymasin, yozib chiqsa, agar eplasa, olib chiqib olsa, eplamasa, yodlab chiqsa muammo qilmasin o'ziga, chunki bir yil taqdirini deb o'zini riskga qo'yib qo'ymasin. Xo'p, demak boshlaymiz. Yana bitta savolim bor edi-da. Nega uxlashdi endi? Hamda yangi savolim o'zgaribdi. Savolim bor edi. Nima eshitaman? Mana bu teoremalar, Cheva teoremasi, Menelay teoremasi mana kanallarda ko'ryapman-da, o'sha savollar kelyaptimi? Nimada imtihonda? Tushgan, kecha Chevani so'rashgan, bugun Stuartdan tushgan bitta. O'shaning uchun men kanalga o'sha 5ta teoremani tashab qo'ydim. 5ta teoremani isbot shart emas, formulasini tashab qo'ydim. Qarab o'rganib qo'yinglar, o'zi ko'p emas. Deyarli yodlab olgansizlar, Cheva bor. Chevadan bugun ham tushgan savol.
Stuart Ptolemy'dan tushgan. Va yana bittasi, yana nimalar bor? Minelay ham ko'rmadim. Mayli, faqat qarab qo'yinglar, kanalni kerakli informatsiya berib qo'yamiz, ya'ni foydasi bo'ladi. Xudoga qarab qo'yinglar. Savolim bor edi. Darsga kelayotganlar guvoh bo'ldiki, bizada darsga kelayotgan o'quvchilar guvoh bo'ldiki. Tushgan savollarni ko'ryapmiz, qarayapmiz. O'sha savollarni bizada darsimizda, o'sha intensiv darsda yoki testlarimda test berdim, qorada special berdim, o'rta qiyin testlarni berdim. O'shani ichidan va DTMda tushayotgan savollarni 70% birga bir tushyapti. Ba'zi savollar borki, hatto raqamlarigacha bir xil tushyapti. Bugun ham ko'rdik. 4 ta 5 ta savolni ko'ramiz. Bu savollarni men darsda tushuntirib berganman. Aynan shu tip savollar, aynan shu algoritmda yechilgan savollarni tushuntirgan edik. DTMda xuddi shu tip savol tushyapti. Ya'ni o'sha boshida aytdim, DTM taxminan qattan savollar tuzishini, qattan ilhomlanishini o'tgan yilgi prognozlarga nisbatan bilaman. O'shanga harakat qilaman, o'sha yerdan savollar berishganda. Xudo anoqigan ekan, ko'nglimizga solgan ekan, taxminlar o'z o'rnini oqlayapti. Ya'ni to'g'ri 100% tushmayapti, lekin juda ko'p savollar o'xshash tushyapti, juda ko'p. Men xudo xolasa mash qabul qilgan, natijalar chiqqandan keyin sentyabrga endi bu gaplar prosta tag bo'lib qolmasligi uchun isbotimdan men doskaga yozgan o'sha kanalga ham tashlagan bo'laman o'sha rasmini. Doskaga tashlagan rasmim DTMda tushgan savol uni sirkasini bir-biriga ko'rsatmoqchimanki, haqiqatdan shu ishlar bo'lganini. Hop, demak boshlaymiz. Bugungi savollarni. O'qituvchi eshitmadingizmi? iltimos anoq qilinglar, o'chirib qo'yinglar ortiqcha mikrofonni. Hozir o'chiraman o'zim ham shunday. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'chirib qo'yavering. Bo'ldi, demak o'chiraman. Savollaringiz bo'lsa, keyin yana so'raysizlar. Beshinchi kun savollari. Demak, boshladik. Hop, YouTube'da jonligimiz ketyapti, buni yoqdik. Demak, birinchi savolimiz to'g'ri to'rtburchak geometriyadan tushgan. Hop, buni chizmasini chizaman. To'g'ri to'rtburchak berilgan. Men kattaroq chizishga harakat qilaman, sizlarga ko'rinmli bo'lish uchun. Diagonal o'tkazilgan. Mana diagonal o'tgan. Diagonaldan tashqari bizda tomoni teng uchga bo'lingan. Tomoni teng uchga bo'lingan. Chizmasi sal uzunroq vaqt oladi, ya'ni tushuninglarki chizmada berganda savolni. Shuning uchun chizmasini chizib beraman. Kanalda rasmi bor. Ko'raman deganlarga bundoq berilgan. Va mana ham diagonaldan teng uchga bo'lingan. Diagonaldan teng uchga bo'lingandek, bu yerdan yana berilgan bizada. Bundoq. Va Mametga bundoq berilgan. Bizadan so'rayotki, bu teng uchga bo'lingan. Mana Mamet, Bot, bu yoq teng. Mamet emas, teng. Teng asosan teng uchga berilgan va to'g'ri to'rtburchaklik shugurchak bizdan beryaptiki, bizdan. To'g'ri to'rtburchakning yuzi S to'rtburchakning yuzi T
teng 54 bo'lsa deyapti. Mana bo'yangan sohani yuzini so'rayapti dedi. Mana mana. Mana yuqqa bo'yab qo'yaman. Mana mana buni yuzini so'rayapti dedi. Mana uchburchakka o'xshab turdi, varrayga o'xshab. Mana mana shu sohani yuzini so'ragan. Nechiga teng deb. Va mana endi qaranglar, buni qanaqa yechamiz? Demek, o'z aslida qiyin tuyulgani bilan qiyin emas. Uchburchakning yuzalar bo'linish xossasidan foydalanamiz. Birinchisi qaranglar, diagonal to'rtburchakning yuzini teng 2 ga bo'ladi, to'g'rimi? Bu yuzamla bu yuzi teng. Ana endi mana uchburchakning yuzi 27 ga teng, to'g'rimi? Endi uchburchakning uchidan chiqib tomonini bo'lsa, uchburchakning yuzini shunaqa nisbatda bo'ladi. Asosini teng 3 ga bo'lsa, mana, demak, bular ham yuzasi teng 3 ga bo'linadi. 54 yarmi 27 bo'lsa, bular 9 9 9 bo'ladi. 9 9 9 bo'ladi. Tushunarlimi mana? Biz mana yarim qismini topib oldik. Endi mana yarmini topib olsak, bizga yetarli bo'ladi. Hop. Endi keyingi qismini topamiz. Endi mana uchburchagimiz, bizda mana uchburchak mana faraz qiling, mana harflarda bering sizlarni. Esingizda qolsin. A, B, C, D, Y. Y deylik. Qolgani shartda mana A, D, C uchburchagimiz ham 27 ga teng, to'g'rimi? Endi mana A'yi A'yi kesma deylik. Uchburchakni 2 yu 1 nisbatda bo'lyapti, to'g'rimi? Mana teng 3 ga bo'linsa, mana aytamiz 2x o'tamiz x ga teng, to'g'rimi? Demak, 27 ni ham 2x u x nisbatda bo'ladi. Demak, mana aytamiz 18 bo'lsa, mana kichkina uchburchagimiz A'yi uchburchagimiz 9 ga teng. Tushunarli? Endi bu uchburchakni topib oldik, 9 ga tengligini. Endi bu uchburchakning uchidan asosiga ikkita to'g'ri chiziq tushadi, xuddi bunga o'xshab, asosini teng 3 ga bo'ladi. Demak, bu yerimiz 9 ga teng bo'lsa, teng 3 ga bo'linsa, bu 3 3 3 bo'ladi. Bizda bo'yalgan soha S bo'yalgan teng bo'ladi. 9 ga 3 qo'shamiz. 12 bo'ladi. Tushunarlimi? Mana shu yerda uchburchaklarning yuzalarini bo'linishidan hisoblab chiqsanglar, javoblar kelib chiqadi. Keyingisi ikkinchi savolimiz trigonometriya teskari trigonometrik funksiyadan chiqqan, demak, savol mandaqa bergan 2 arc tangens x kvadrat minus 5x plus 7 teng deyapti pi taqsim 2 ga. Ana endi shuni bizdan so'rayaptiki, x ni so'radi. Ko'pchilik ko'rganda qiyindek tuyuladi, lekin arc tangens arcga o'zi asl mohiyatini tushunmasanglar, misol uchun ishlanadi. Bu arc degani burchak. Alfa deymiz, 45 gradus, 80 gradus, nechidir gradus. Biz ham mana alfa desam, qaranglar. Alfa mana 2 ni bo'tga bo'lib olsam, arc tangensimiz pi taqsim 4 ga teng ekan. Tushunarli? Pi taqsim 4 ga. Bu yerdan ishlashimiz kerakki, arc tangensimiz pi taqsim 4 ga teng degani, 2 ni bo'tga bo'lib olsam, arc tangens qachon pi taqsim 4 da nimaga teng? 1 ga teng. Demak, x kvadrat minus 5x plus 7 teng 1 deyman. Arc tangens 1 deb yozsam, pi taqsim 4 ga teng bo'ladi. 2 ga ko'paytirib olsam, pi taqsim 2 bo'ladi. Endi bu yerga olib o'tsam, x kvadrat minus 5x plus 6 teng 0 bo'ladi. Bu yerda x 1 emas, teng bo'ladi 2 ga. X 2 emas, teng bo'ladi 3 ga. Ildizlar yig'indisini so'ragansa, yig'indisi, ko'paytmas bo'lsa, ko'paytmas yoki ildizlar soni, xullas nimani so'ragan bo'lsa, shunaqa ishlab qo'yasizlar. Tushunarli? Keyingisi 3-chi tip savol. 3-chi savolimiz bizga aytayotdiki, x x x ketgan, cheksiz ketgan. Teng ekan 2 ga. Hop, shu yerdan x ni topdik. Endi bizda bitta matematikada qoida borki, cheksizlikdan bitta olib qo'ysak ham cheksizlikka teng. Endi biz buni o'zi aslida logaritm bilan ishlasa bo'ladi, undan qilib o'tirmaysizlar. Bizda mana qismni o'zi ham mana. Mana qismni o'zi ham cheksiz ketyapti-yu. Teng bo'ladi 2 ga. Mana bittani o'chirib qo'yinglar, faraz qilinglar, mana x darajasi x cheksiz ketyapti-yu. Bittani o'chirib qo'ysanglar ham
bu ham x darajada x chetchisiga ketdi, u 2 ga teng ekan. Demak, x ni kvadrati teng ekan 2 ga. X emas teng bo'ladi ildiz ostida 2 ga. Tushunarli? Oddigina ishlab qo'yasiz. Okay, misol. 4-tinchisi. 4-tinchi savol. Bizda berganki, radiusi 1 ga radiusi teng 1 ga konusning mana savolini yozaman sizlarga esingizda qolsin radiusi 1 ga konusning yoyilmasi nechi gradusli 60 gradusli 60 gradusli yoyini tortib turadi tortib tursa yas o'tsa nimaga teng deb so'rayapti dedi. Ha, yas o'tsani so'rayapti. Demak, biz yoyilmasini yoyib olamiz. Bunda chizib olsak, bizda bu nima paydo bo'ladi? Mana sektor paydo bo'ladi. Demak, bizda mana bu yoyilmasi 60 gradusli yoyi tortib turibdi. Agar radiusimiz r ga teng bo'lsa, mana asosini yoyilmasini, asosini uzunligi 2π r ga teng. Rimiz 1 ga teng bo'lsa, mana aytamiz 2π ga teng bo'ladi va mamamiz l yas o'tishi bo'ladi. Ana endi biz yoyi uzunligini topish formulasidan 60 taqsim 360 ko'paytirib 2 π ko'paytirib radiusimiz l teng ekan 2π ga. Tushunarli, bu yerdan l teng chiqadi 6 santimetr yoki 6 birlik bo'lib chiqadi. Tushundinglar? Mana bu oddiygina savol ishlab qo'yiladi. Keyingisi. Keyingisi. Bizga beryaptiki. Mannaqa savol bergan. Faktorialdan bergan. Faktorial. Plus 3 faktorial. Plus 4 faktorial. Plus 4 ketyapti. 2020 faktorialga. Shuni deyapti. 30 ga bo'lgandagi qoldiqni so'rayapti. 30 ga bo'lsa qoliq necha chiqadi deydi. Ana endi bitta narsani bilinglarki, 30 ga bo'linish uchun biz har birta qo'shiluvchini topib, qoliqini topib chiqsak yetarli bo'ladi, lekin bu yerda endi bizda qo'shiluvchilar ko'p. Buni nima qilamiz? Bitta narsani hisobga olinglarki, 5 faktorialimiz 5 faktorialimiz teng 120 ga-ku. 120 30 ga bo'linadi. Bu 120 30 ga bo'linsa 5 faktoraldan keyingi hammasi 30 ga bo'linadi deb qoldiq qolmaydi. Bizda faqatgina 2 3 4 faktoralidan qoldiqlar hosil bo'lishi mumkin ekan. Bu qoldiqlarni yig'imizni yozamiz. 2 faktoral 6 ga teng. Hop, ya'ni 2 ga teng. 3 faktoralimiz 6 ga teng. Va 4 faktoralimiz 24 ga teng. Hop, bu teng chiqadi 32. 32 ni 30 ga bo'lsam, mandan chiqarkan 2 qoldiq chiqar ekan. Qoldig'imiz 2 ga teng bo'lar ekan. Hozir ovozingizni yoqaman, savollaringiz bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa davom etamiz. Savollaringiz bormi? Ustoz, sizlarda ham qaramanmi? Hasan aka? Yo'q, tinaqami? Assalomu alaykum. Bizda tinib. Assalomu alaykum. Opa, anaqa chiqishi bilan kanalga tasha olasiz. Voqlik boshlab ko'rmoqchi edik. Kim? Xudo xolasa ertaga harakat qilaman chiqishi bilan kanalga tashlayman. Savollarini ham tahlillayman. Albatta. Ammo 3-chi savoldagi bori x kvadrat teng 2. Ha, ha. A, nima ildiz 2-chi ildizni minus ildiz ostiga olmadik o'shanda? Daraja ko'rsatkichli funksiya-ku.
logarifmlanganda, logarifmlanganda mana manfiy bo'lmasligi kerak-da. Hozir bu qanaqa ishlanadi? Logarifm kassasiga ko'ra asoslanadi bu. Ha, oldiga tushib qoladi-da. O'shancha men logarifm asosida bo'lgancha manfiy olmaymiz-da. Ha, bo'ldi, shuni rahmat. 4 ga qarorin qaytdi. Ha, eshitdimmi? To'g'ri. Sal tushmay qoldim, oxiriga kelib. Siz buzilligini. Ha, mana. Konusu yoyilmasin chizdim, tushundingiz-a? Ha, buni tushundim. Uzunligi 2 bo'ldi. Konusni asosida bini ham bilasiz-a, 2 piligini. Ha. Bu endi konusdan chiqib ketasiz, bo'ldi bu. Siz topishingiz kerak. Yoyi uzunligini topish bor-ku, yoyi uzunligini topish yo'li bilasiz. Ha. Mana radiusi bo'lib qoladi. O'sha yangi aylananing radiusi bo'lib qoladi. Qanaqa topiladi? Alfa taqsim 3.60 2 pi r. R'imiz endi L bo'lib qolganmiz-a. Tengi. Ha, tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi. Endi esma keldi. Savollar bormi yana? Tas. Yo'q, domla. Mana shu faktorial bo'yicha savol bor-da, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Mana shu 5 faktoriyaldan to 2020 gacha bo'lgan faktoriyalar hammasi 300 ga bo'linadi-a ular. Bo'linadi-a. O'zi masalan 7 faktoriyal degani 1 dan 7 gacha sonni ko'paytmasiz-ku. Ichida 5 ham bor, 6 ham bor-da, 5 kere 6 30-ku bo'linib ketaveradi qolgan hammasi. Ustoz, menda savol bor edi. Birinchi savolni boshlab tushuntiring. Bitta 5 ni, bitta 5 ni tushuntirasizmi? Ha, mana 5-inchi savol beryapti-ki, yig'indan-a. 30 ga bo'lgandagi qoldig'ini topinglar. Mana men boy aytdim-ku, bizning darsimizda bor edi bu savollarni. Aynan shu savollarni qarab aytdim, meni chaqiryapti-ku. Mas savol darsda tushuntirildi. Ichyapsan bo'lsa? Mana savol darsda tushuntirilgan, men ham tushuntirilgan. Ha, o'yda men nega yozatmanku? Gaplashmanglar bu yerda aka. Zukilni o'chirib qo'yinglar. Shahzodbek chiqarib yuboraman, iltimos, undan xalaq bermanglar, mikrofonni o'chirib qo'ysang. Ha, mana birinchi savolni tushuntirib bering dedim. Xo'p, o'sha qizimiz shu yerdalar, men savol beraman, bitta-bitta tushunib olasiz. Shu yerdamisiz? Ha, shu yerda. Qarang, mana diagonal 3 burch, to'g'ri to'rt burchning uzuni teng 2 ga bo'ladimi? Ha. Mana, demak 54 bo'lsa teng 2 ga bo'lsa, 27 bo'lib qoladimi? 27 bo'ladi. Endi men 3 burchning uchidan 2 ta to'g'ri chiziq tushyapti-da bu asosini, 3 burchning asosini teng 3 bo'lagiga bo'lsa, bitta qoida borki, qanaqa qoida? Men bu yerga chizib qo'yaman, balki bilarsiz, balki bilmassiz. Hop, qarang, mana 3 burchning uchidan chiqib, qarama-qarshi tomonda bo'lgan kesma, masalan, mana bu S1, mana bu S2 bo'lsa, mana bu X, mana bu Y bo'lsa, S1 taqsim S2 yuzalar nisbati shu kesmalar nisbatiga teng bo'ladi. Tushunarlimi? Ha. Bular teng 3 ga bo'linsa, mana teng 3 ga bo'lyapti, yuz ham teng 3 ga bo'ladi. O'shancha 27 dan teng 3 ga bo'lin, 9 qo'ydim. Bo'ldi, men mana yarim qismini topdim. Endi mana yarim qismini topishim kerak. Uning uchun nima qilaman? Mana bu 3 burchakdagi o'taman. Bu 3 burchagim 27 ga teng deydi. To'g'ri 4 burchakning yarmiga. Ana endi mana to'g'ri chizib 2 ga 1 nisbatda bo'lyapti mana buni. X y'dan 2 marta katta bo'lsa, mana bu 3 burchakning yuzi bilan A, D, Y 3 burchakning yuzi, A, Y, S 3 burchakning yuzidan 2 marta katta bo'ladi, to'g'rimi? Chunki 2 marta katta-ku asosan. Bu degani, ha, bu tushundim. 18 ga 9 nisbatda bo'ladi. Endi momentimiz 9 bo'lsa, mana bu yana teng 3 ga bo'layotgani uchun 3 bo'lib qoladi. Rahmat. Savollar bo'lmasa, keyingi savollarga o'tamiz. 5 bitta 5 ta 5 ta 5 ta oxiracha tushuntirmaz, ashqadan tushuntiring. Ha. Mana 5 da otdi, aytdiki, 2 faktoriyaldan boshlab yig'ilgan 2020 faktoriyalgacha. Shuni da otdi 30 ga bo'lgandagi qoldig'i so'rayapti. Masalan, ertaga 30 tushmaydi-da, shu faraz qilinglar, bizaga tushishi mumkin. Necha? 40 ga deyishi mumkin. 42 ga bo'lgandagi qoldig'ini topinglar desa, deylik, ha, men savolni yengitdan boshidan tushuntiryapman. Qaysi faktoriyaldan boshlab o'sha son 42 ga bo'linishni boshlaydi? Masalan, 5 faktoriyal olamiz. 7 faktoriyal. Ha. 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi bo'linmaydi. 6 faktoriyal olamiz. 1 dan 6 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi bo'linmaydi.
7 faktorialni ichida endi 6 bilan 7 bo'lgani uchun 7 faktorialdan boshlab qolgan hammasi bo'linib ketaveradi. Bu yog'i necha kelishdan qat'iy nazar, masalan 13 faktorial bo'lsa ham, 13 faktorial degani birdan 13 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmas, to'g'rimi? Ichida 6 bilan 7 bormi? 6 kere 7 42 bo'lgandan keyin u son 42 ga bo'linib ketadi. Biz endi nima qilar ekanmiz? Birdan 6 gacha bo'lgan faktoriallarni yig'indisini yoki alohida har bittasini 42 ga bo'lgandan keyin qoldig'i topib chiqaman. 1 faktoriallar 1 ga teng, 42 ga bo'lsa ham 1 qoldiq. 2 faktoriallar 2 ga teng, 42 ga bo'lsa ham 2 qoldiq. 3 faktoriallar 6 ga teng, 6 ni 42 ga bo'lsa ham 6 ni o'zi chiqib o'radi. 4 faktoriallar 24, 24 42 ga bo'lsa ham 24 faktoriallar 24 chiqadi. Keyingisi 5 faktoriallar. 5 faktoriallar 120. Endi 120 ni 42 ga bo'lsa 2 tadan bo'ladi de 84 16 36 qoldiq chiqadi. Misol uchun. 34. Tushunarli, u qoldig'i yozamiz, keyin 6 faktoriallar olamiz. 6 faktorial bo'l 720. 720 ni 42 ga bo'laman de, qoldig'ini topib, hamma qoldig'ini qo'shaman. Qoldig'im agar 42 dan katta bo'lib ketib qolsa, uni yana bitta o'sha 42 ga bo'laveraman, qoldig'ini topaman. Xuddi 30 ga o'xshab mana. 30 faktori 30 ga bo'lganimda menda 5 dan bu yog'i hammasi 5 faktoriyaldan bu yog'i hammasi 120 ku 120 30 ga bo'linadi. Hammasi 30 ga bo'linsa, demak 5 faktorialgacha bo'lgan faktoriyallar 5 30 ga bo'linmaydi. 2 faktoriyaldan boshlangan, 2 faktoriyalni ko'paytmasak 2 30 ga bo'lsa 2 qoldi. 3 faktoriyalim 6 ga teng, 6 ni 30 ga bo'lsa 6 qoldi. 4 faktoriyalim 24, 24 30 ga bo'lsa 24. Ana endi qoldiqlar qo'shuv bo'lgandan keyin qo'shib ketaman men buni. Qo'shib yorsam 8 32 bo'ladi. 32 qoldiq chiqmaydi hech qachon 30 ga bo'lsa. Agar yig'indan 30 dan katta bo'lsa, buni yana bitta 30 ga bo'laman, 2 qoldiq chiqaraman. Rahmat. Demak, bo'linadigan son nechta faktorialga bo'linishini bilishimiz kerak ekanda, to'g'rimi? Ha, bilasiz, bilasiz. O'shani yozib olishingiz kerak. Misol uchun sizga 70 berdi. Nechidan olasiz? 70? Ha. Ha, 70 bersa 7'den mi? 10 faktoriyal bo'ladi. 10 faktoriyallar. 7 faktoriyal 7'den. 7 faktoriyal. 7'den olinadi. Chunki 70 degani 7 ko'paytiruv 10 ku. 10 faktorialgacha borish shart emas. 7 bor. 10 ni 2 ko'paytiruv 5 orqali yasasam bo'ladi-da. 7 gacha bo'lgan ikkita sonni ko'paytmasidan 10 deb. Tushunarli, shuna hozgina aqlli ishlatish kerak. Misol uchun 90 desa, 90 desa, nechigacha olasizlar? 9 faktorialda. 9 faktoriyal. 9 faktoriyal. Yo'q. Adashdim, adashdim. Yo'q. Faktoriyal. 6 faktoriyal. 16 gacha. 16. 5 faktoriyal. 6 5. 6 to'g'ri. 6. 90 chiqarish uchun 9 ko'paytiruv 10, to'g'rimi? Hop. 10 ni 2 bilan 5 dan hal qilaman. 2 10 ni 2 ko'paytiruv 5 dedim. 9 ni bitta 3 deyman, 6 dagi bitta 3 olaman. Tushunarli? Juda qiynalsanglar, juda qiynalsanglar, sizlar 6 faktorialgacha sonni ko'paytmasin bilasizlar-ku, masalan, 2 faktorial 2 ga, 3 faktorial 6 ga, 4 faktorial 24 ga, 5 faktorial 120 ga, 6 faktorial 720 ku. Hech bo'lmasa 5 faktorialim 120 ni, 120 ni 90 ga bo'laman, bo'linmaydi. Keyin 6 faktorialni olaman, 720 ni 90 ga bo'laman, bo'linsa bo'ldi, 6 faktorial deyman. Ha, tushunarli. Rahmat. Shunaqa ozgina logikani. Ha, o'zingiz uchun ekan. Rahmat. Keyingi savol aytaylik. Endi faktoriallarni hozir xolos. Plus minus plus minus berib qo'yishi bor. E'tibor beringlar, shunaqa chalg'itib qo'yishi ham mumkin. Farqi yo'qmi bular? Farqi bor. Plus yo, ayrilarda to'g'rimi yo minus? Eshitdinglar gapirayotganda? Masalan faraz qilinglar, minus faqat plus emasdi, plus minus, plus minus, plus minus ketyapti. Deylik, oxiri plus bo'ldi deylik. Mana bundan keyingi bo'lingandan ahamiyati yo'q, ulardan qoldiq chiqmaydi, bo'laveramiz. Endi faqat masalan faraz qilinglar, shunda deylik, biz 4 faktorial tushdi, masalan mana plus deymiz, keyingisi masalan bu minus, plus minus, plus minuslarga e'tibor berasizlar. Qoldiqlarni qo'shib ayirayotganda, qaysi joyda minus bo'lsa, pastda ham minus bo'lganda. Ha, shuna. Ha, pastda ham minus bo'ladi, shuna. Ha, bo'ldi, demak, keyingi savolga o'tamiz. Ha, keyingi savolimiz mana
sal qiyirroq modul bergan, ish ko'proq. Ovozni o'chirib qo'ying. YouTube'dakilerden ham hozir faqat kommentariyaga savol yozinglar, qarayman, tushmagan joylar bo'lsa tushuntirib beraman. YouTube'ga ham qarayman, sal turib. Modulda x kvadrat plus 2x minus 8 plus 2x kvadrat minus 16 tengi attı. Katta. 2 modulda x kvadrat. X kvadrat plus x minus 12. Bana 3 tane modul vergen. O zaman aslında qiyin de tüylerine qiyin emez. Onda gene işler koysaylar hem cevabıyla gip çıkadı. Moddan ne maklasılar? Kopay tuçu genzirat sayılar bunu. X plus 4 x minus 2 plus deyisiler x plus 4 kopayı duru x minus 4 katta deyimiz 2 kopayı duru x plus 4 kopayı duru x minus 3 bana. Tushunarli, ko'payi turchilarga ajratdim. Endi bu modul ham hech qachon manfiy bo'lmagan uchun, manfiy bo'lmasa tengsizlikda o'chirib tashlasam bo'ladi. Nimaga manfiy bo'lsa, ishora o'zgarish kerak edi. Biz botdan nima qilamiz? X ni x plus 4 ni qisqartirib yuboramiz hammasidan. Bo'lsa faqat x teng emas deyman. Minus 4 degan shart qo'yaman, chunki 0 ga bo'lish mumkin emas. Buni bo'lib yubordim. Endi menda qoldiki x minus 2 plus x minus 4 tushunarli x minus 4 ayru 2 x minus 3 katta 0 dan aka tushunarli endi buni usuli bor masalan oraliqlar usuliga qo'yib ishlasa bo'ladi bemalol oraliqlar usulisiz ham ishlasa bo'ladi qiynalmasdan bemalol topsa bo'ladi. Ya'ni ikkinchi usullarni ham hozir o'rgataman. Birinchi usulni biz qaraylar. Nima qilamiz? Oraliqlar usuliga qo'ysak, men ikkinchi usulini ham o'rgataman hozir sizlarga. Maydalab yozamiz. Oraliqlar usuli katta bo'lishi shart emas. Demak, 2, 3, 4 ekan. Mana 2, 3, 4. Mana birinchi oraliq, bu ikkinchi oraliq, bu uchinchi oraliq, bu to'rtinchi oraliq. To'rttala oraliqda ham olti chiqsak bo'ladi bemalol. Demak, birinchisi x emas, minus cheksizlikdan minus 2 gecha deymiz, minus 2 gecha olsa bu nima bo'ladi bizga? Manfiy deymiz, hammasi manfiy ochiladi, minus x plus 2 minus x plus 4 manfiy ochilsa plus 2x minus 6 katta 0 deymiz. Mana hammasini manfiy ochaman bu oraliqda, manfiy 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 ochdim, manfiy ochilsa ishoralar o'zgaradi. Buddan nima bo'lib qoladi? 2x'imiz yo'q bo'lib qoladi. 0 katta 0 bo'lib qoldi. Bu bo'sh to'plam. Mumkin emas. Ikkinchi oraliq qolamiz. Minus 2 dan 3 gacha degan oraliq qolsa, minus 2 qaysini ildizi? Mana bu ildizi bo'lgandan keyin endi bu musbat ochiladi bizda. X minus 2 minus x plus 4. Minus ochilsa bu minus bilan plus bo'lib ketadi. 2x hop minus 6 katta 0 dan. Endi bu nima qilaman? Bu bilan buni o'chirsam, bu necha bo'ladi menda? Hop, minus 8 minus 4 x katta ekan 2 dan. Mana mana buni ishlasam, bu 8 4 bo'ladi, 2 x katta 4 dan x katta ekan 2 dan. X katta degan 2 dan degan javob minus 2 qo'ymadim mana 2. X katta 2 dan degan x tegishli ekan 2 dan 3 gacha.
Tushunarlimi? Bularni hammasini kiradi deb olamiz, oraliqlarni. Chunki plus minus ochilishini ahamiyati yo'q. 2dan 3 gacha ekan, lekin 2 kirmaganicha 2 ni kirmaymiz, 3 cha olamiz. Endi 3-chi oraliq qolamiz. 3-chi oraligimiz 3dan 4 gacha. 3dan 4 gacha endi 2 doim musbat ochilsa, endi 3 ham o'zini ildizidan o'tdi, bu ham musbat ochiladi. Nima qilamiz? x minus 2 minus x plus 4. Endi bu musbat ochilsa, minus 2x plus 6 katta 0 da. Buni ishlaydigan bo'lsam, x bilan x yo'qib ketadi, mana bunimiz 10, 8. Ximiz kichkina ekan, 4 da. X 4 dan kichkina degani, x tegishli ekan, nimadan? 3 dan, 3 kiradi. 4 kirmaydi, chunki 4 dan kichkina chiqishi kerak. 4 dan esa 4 dan cheksizgacha deb ochamiz. 4 dan cheksizgacha endi hammasi musbat ochiladi. X minus 2 plus x minus 4 minus 2x plus 6 katta 0 dan. 2xlar ketdi, bizada hop 0 katta 0 bo'lib qoldi. Bu degani bu bo'sh to'plam. Ana endi bizda tengsizlikni qanoatlantiruvchi ildizlar bor. Demak, nima ekan? 2 dan 3 gacha ekan, ximiz tegishli ekan. 2 dan 3 gacha, 3 dan 4 gacha bo'lgandan keyin 2 dan 4 gacha, 2 kirmaydi, 4 kirmaydi, chunki tenglik ishorasi yo'q. Nechta butun son qanoatlantiradigan faqatgina x teng 3 bo'lgan holatgina qanoatlantiradi bizani. Tushunarli? Endi qaranglar, ikkinchi usulni o'rgataman buni. Modulli xossasidan foydalanaman. Modulli xossasi bo'yicha, endi bu hamma ham qila olmaydi. Agar qila olaman desanglar, o'rgatib qo'yaman. Uncha qiyin narsa emas. Hop, qaranglar. Mana buni a deb belgilayman. x kvadrat plus 2x minus 8 ni a deyman. Tushunarli? Bu a ga teng. Keyingisi x kvadrat minus 16 ni teng deyman b ga. Keyingisi s ni endi qaranglar. Mana buni s deb belgilasam, 2 a plus b ham nimaga teng chiqadi qaranglar. A plus b ham teng bo'lar ekan nimaga? Ikkalasini qo'shib yuborsam 2x kvadrat plus 2x minus 8 bo'lib qoldi. Mana bu narsa ketib qoladimi? To'g'rimi? Mana buni ochib chiqsam 2x 24 bo'ladi, minus 24 mana. Mana bu narsamizga teng bo'lib qoldimi? Shu qoidadan foydalanamiz, ya'ni qanaqa qoida bor bizda? Modulda a plus modulda b har doim nima bo'lishi kerak? Katta bo'ladi, katta yoki teng bo'ladi modulda a plus b da. To'g'rimi? Modulda shunaqa xossasi bor bizda. Xo'p, ana endi bu nima bo'ladi bizda? Qachon o'rinli bo'ladi? Qachonki ikkalasi musbat yoki ikkalasi manfiy bo'lgandagina o'rinli hisoblanadi. Ikkalasi musbat bo'lgan holatda olamiz. Buning uchun nima qilishimiz kerak bo'ladi bizga? Demak, x plus 1 kvadrati deyman. Endi hammasini qaranglar. Hop. Bizdan kichkina holatni ko'ryapti. Biz teskarisini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana buni kvadrati x plus 4 ning kvadrati deymiz. 2 marta ko'paytiramiz. Hop. X plus 4 dan nechta bor bizda? X plus 4. Mana bitta a deb belgilagan qaraydi. Mana a. X plus 4 dan 2 ta bor. Ikkalasini alohida ko'paytirsak, endi bu yerda hozir qiynalib ketasizlar, o'shaning uchun buni o'rganmaganinglar, yaxshi. Hop, keyingi savollarni ko'raylik. Keyingi savollar qanaqa? Umumiy hisobda mana javobimiz. Shu xossadan foydalansanglar ham, ishlasanglar chiqadi hozir aslida. Hop, keyingi savol bizda. Hop, nima savol bergan edi bizga keyingi savolimiz? Mana bunaqa savol bergan. Darak ko'rsatkichlikdan bergan, ya'ni 7-savol.
mana to'xtatdik, hozir u yog'i ozgina teoriya bo'lib ketadi. Undan ko'ra tepani usulda aniq qulay ishlab qo'yasizlar. Mana naqa savol bergan, qaranglar. 2 ni o'ninchisi plus 2 ni 9-inchisi plus 2 ni 8-inchisi. Xullas ketyapti, plus plus ketyapti, 2 plus 1 ni deyapti. Bo'lgandagi qoldiq nechiga bo'lgandagi qoldig'i so'ragan edi bizdan. Ha, 9 ga bo'lgandagi qoldiq necha deyapti. Demak, qoldiqli bo'lish xossasidan foydalanasizlar. Qoldiqli bo'lish xossasi nima deydi? Qaysidir son 9 ga bo'linish uchun, qaysidir son 9 ga bo'linish uchun raqamlar yig'indisini bo'lamiz. Raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linsa, bu son 9 ga bo'linadi deymiz. Hop, ana endi 2 ni 10-inchisi nimaga teng? Bittasini yozaman, qolganini yozmayman. Tushunishingiz uchun 2 ni 10-inchisi teng degani 1020 to'g'rimi? Raqamlar yig'indisi nechiga teng? Raqamlar yig'indisi 7 ga teng. 7 ni 9 ga bo'lsam 7 qoldiq chiqadi. Keyingisi miyada ishlayman. 2 ni 9-inchisi 512 ga teng, to'g'rimi? 512 ni raqamlar yig'indisi nechiga teng? 8 ga teng. 8 ni 9 ga bo'lsam 8 qoldiq chiqadi. Keyingisi 5 ni 7-inchisi 256 ga teng, to'g'rimi? 256 ni bir-biriga qo'shilgan bo'lsam 14 bo'ladi, 13 bo'ladi, to'g'rimi? Mana 256 13 bo'ladi. 13 ni 7 ga bo'lsam 4 qoldiq chiqadi. Keyingisi 2 ni 6-inchisiga keldim. 2 ni 6-inchisi 2 ni 8-inchisida 256, 2 ni 7-inchisi 128. 128 ni raqamlar yig'indisi nechiga teng? 11 ga teng. 11 ni 9 ga bo'lsam 2 qoldiq chiqadi. Keyingisi 64. 64 10 bo'ladi. Raqamlar yig'indisi 1 ga teng. Keyingisi 32. 32 ni raqamlar yig'indisi 5. Keyingisi 16. 16 ni yig'indisi 7. 7 bo'ladi. 8 ga 8. Hop, keyingisi 4 ga 4, 2 ga 2, 1 ga 1. Shularni qo'shib chiqishim kerak bo'ladi. Mana 15 15 19 21 22 27 34 42 46 46 48. Adashmadim, shu raqamlar yig'indisini topganda. Hop. Hozir bir minut. Ha, minus plus minus plus ekan mana. Mana bunaqa ketgan ekan. Qarayman. Mamet minus, bot plus, mamet minus. Oxiri bizni birimizdan nima bo'ladi? Minus bo'ladi. Ana endi bularni ayirib chiqishimiz kerak ekan. Birinchisi mana ayro bo'ladi. Mana ayro, bot plus, keyingisi ayro, bot plus, keyingisi ayro, plus ayro, plus 9, 8, 2. Hop. 7, 4. 4. Boshdan hisoblaylik. Adashib ketdim menimcha. Hop. 1024 bo'lsa 7. Ayraman. 9 ga 512. 512 degani yo'q, mana boshqacha kelgan ekan. Uzr. Men nimaga adashtirsam, mana bunaqa ekan savolimiz. 8 6 kelgan, 2 ning ikkinchisi bo'lib kelgan mana bunda. Tushunarli? 2 ta 2 ta kamayib kelgan ekan. Endi mana bu 512 emas, 256. 256 ni, 256 ni bo'lsam 13 bo'ladi. 13 da 9 ga bo'lsam 4 qoldiq. Keyingisi 6-inchisi 64, 64 10 bo'lsa 1 qoldiq. Plus 1 deyman. Keyingisi 4 bo'ladi. 4-inchi darajasi 2 ni 4-inchisi 16, 16 ni 9 ga bo'lsam 7. Keyin 2 ni 2-inchisi 4 bo'ladi. Ayraman 1. Mana shuni, ana shuni. 9 ga bo'lgandagi qoldig'i so'ragan bizdan. 9 ga bo'lgandagi qoldiq bo'lsa 7 bilan 7 ketadi, 4 bilan 4 ketadi, 1 bilan 1 ketadi, 0 qolar ekan. Qoldig'imiz qolmas ekan, 0 qoldiq chiqar ekan. Oddiygina ishlab qo'yasizlar, qiynalmasanglar buni ishlash. Qiymatlarini bilasizlar, qiymatlari 1024,
qo'shib chiqib, oxiri qiymati topib 9 ga bo'lsanglar ham qolig'i chiqmas ekan buni ham. Ya'ni 9 ga bo'linadigan son bo'lar ekan. Tushunarli? Keyingi misolni ko'ramiz. Hop, keyingi misolimiz bizada aylana bergan. Urinma bergan. Aylana chidamiz. Va urinma bergan. Urinma bundoq. Bitta urinma bundoq o'tgan. Va bundoq kesib o'tganmi? Ha, kesib o'tgan bundoq. Hop, bizaga beryapti qo'shimcha ma'lumotlar. Hop, Mamet A nuqtadan kelgan. Mama kesishuvchi nuqtalar. Hop, Mamet B. Mamet C. Hop, keyingisi Mamet D. Mamet F. Hop, ana endi buni ichiga bizda nima qilingan? Hop. İkide vatar tortilgan. S'ye vatar tortilgan. Mamette S var. Y'ye vatar var. Bunda tortilgan. Ve Mame A nokta. Deylik. Bunda. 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 Bu tekismas lekin. Bunda bo'lgan. Bizdan so'rab, qo'shimcha ma'lumotlar berdim. Qo'shimcha ma'lumotlar Mamet 110 gradus ekan. 110 gradus bergan. Bergan ma'lumotlarni yozamiz, qolganini o'zimiz topamiz hozir. Va keyingisi bizda Mamet 30 gradusni bergan bizda. Mana Y, D, F burchi 30 gradusni bergan. Mana Mamet 30 gradus. Tushunarli? Bizdan so'rayapti, men X'ni so'ragan. X necha gradus deb so'ragan. Buna qiyin narsa yo'q, faqatgina chizib olsanglar chiqadi. Mana. Ana endi biz qolgan ma'lumotlarni topishimiz kerak bo'ladi. Qayerdan topamiz, qaranglar. Xo'p. Birinchisi, mana markaz. O nuqtada yotibdi markazimiz. O nuqta bo'lsa, endi qaranglar. Mana vatarimiz va bizada tenglikni berganmi, tenglikka bermagan. Xo'p. Xo'sh, nimalar bor edi bizada yana? Bo'ldi. Xo'p, endi qaranglar. Bizda mana radiusmi? Bizada Mametni 70 gradus deb bergan edi. Mametni 70 gradus deb bergan. Umumiy 70 gradus deb bergan. Yetmiş gradusni berdi. Hop, endi qaranglar. Men bu yerda mundoq bo'lsam, Mametda mundoq bo'ldim. Bu markaz bo'lgandan keyin radius, radius bo'ladi, Mamet ham radius bo'ladi, markaz bo'lgandan keyin mana. Markaz bo'lgandan keyin radius, radius. Endi Mametda menda x bo'lsa, x bo'lsa, Mamet 70 minus x bo'ladimi? Mamet ham 70 minus x bo'ladi, chunki nimaga teng oldi uchburchak. Radius radius bo'ldi. Tushunarli? 70 minus x 70 minus x 110. Necha gradus bo'ladi bizada? 180 bo'lishi kerak. Shuning uchun x ning teng bo'lar ekan 35 gradus. X teng 35 gradus. X mas endi Mamet y deb turib, y so'ragan bo'lsa, ot bilan x qilib qo'ydim. Y gradus so'ragan. X ning teng ekan 35 gradus. Bu 35 gradus bo'lsa, Mamet ham radiusmi bizada? Bu ham 35 gradus bo'lsa, Mametimiz 110 gradus bo'lib qoladimi? Bu 110 gradus bo'lib qoldi. 110 gradus bo'ldi. Endi Mametdan bundan tortamiz. Bu 90 gradus bo'lsa, Mamet 30 gradus bo'lsa, Mamet 60 gradus bo'ladimi? Yo'q, bo'lsa-da Mamet 90, Mamet 30 bergan, bu 60 bo'lsa, Mamet ham 60, bu ham 60 bo'ladimi? Chunki teng tomonli uchburchak bo'lib qoladi. Endi mana aylanadan topadigan bo'lsam, 60 110 ga 110 220, 220 ga 60 280 gradus bo'ladi. To'g'rimi? Endi Mametimiz 35 gradus bo'lsa, 35 bo'lsa, bu yerimiz 135 145 gradus bo'ladi, to'g'rimi? 145 gradus. Endi bu bor, bu bor.
Endi mana netni topib olayman men. Mana netim nechiga teng deydi? 220 280 280 360 dan ayiradigan bo'lsam, bu yerda 80 gradus bo'ladi. Endi bu 80 gradus bo'lsa, 4 burchakdan topadigan bo'lsam, y'im teng bo'ladi. Hop, bu 90 ga bu 170 10 45 45 gradus bo'lar ekan. 360 dan ayirib tashladim, 45 gradus chiqdi. Hozir qaytadan so'rasanglar kerak, yana tushuntirib beraman. Prosta tek burçaklarını yazıp çıktım, cevabım kep çıktı. Çınarlı ya. Babke ingisi, kop kat verirken, kop katı yazamız. Px teng verirken, teng dağıttı. 4x kub, plus 3x 4, minus 2x kub, 2x kub plus x kvadrat plus 5. Bizdan so'rayaptiki, tog darajali koeffitsentlar yig'indisini so'ragan va juft darajali koeffitsentlar yig'indisini. Tog darajali koeffitsent yig'indisi. Keyingisi juft darajali koeffitsent yig'indisini so'rayapti. Ya'ni bitta savol so'ragan, ikki xil tipda so'ragan. Qaranglar, tog darajali koeffitsentlar yig'indisi bo'lsa, bizda tog darajani olishimiz kerak bo'ladi. Tog daraja bizda bu 4 qo'shamiz. -2. Bu teng bo'lar ekan 2 ga. Agar juft darajali bo'lsa, juft qo'shamiz 3 qo'shamiz 1 va ko'pchilikda muammo borki, koeffitsenti mana yerda turibdi, x 0 bo'lib turibdi. Faqat yozilmagan uchun bu ham juft ozod xat ham juft darajaga kiradi. 5 ga qo'shib yoramiz, javobimiz teng chiqadi 9. Tushunarli? Juft darajali koeffitsentlar yig'indisi desa, ozod xatni ham olishingiz kerak bo'ladi. Tushunarli bu? Hop. Shunda to'xtatamiz, savollar bo'lsa so'ranglar, bo'lmasa keyingi savollarni davom ettiramiz. Juda ham qaravorib ko'rinmayapti. 8 ga savol bor edi. Tushuntirib bering. 6 ga siz yaxshimi qaramasmi internetingizda do'stlar? Qanaq qanaq. Yaxshi. Yaxshi. Tiniq, tiniq. Yaxshi emas, nimaga yaxshi? Buldirayapti-ku. Nima svez yo'qdi, yaxshi ko'rinmayapti. Qarayapti, ustoz, 6-misolda yaxshi ko'rinmayotgan bo'lsa, demak, internetida o'zida muammo. Chunki hammada baravar yomon bo'lsa, menda bo'ladi. Qolganlarda yaxshi ko'rinmayotgan bo'lsa, demak, qaranglar, antennalar yoki internetingizlar yaxshi emas bo'ladi o'zingizlarda. Ustoz, 6-misolda qarang-da, minus cheksizlikdan 2 gacha. 6-misol. Shunda 0 dan 0 katta 0 qildingizda shunga sal xatolik bo'ldim deyman-da. Minus 6 yozib ketdingiz, plus bo'lish kerak-da, shu qarang. Keyin 12 katta 0 bo'ladi, shunda nima bo'ladi? Yo'q. Qani. Nimaga xato qilaman? Mana qarang, minus ochsang boshqatdan ayting. Minus bo'ladimi? Plusda mana minus. Mana ochsam kerakmi oxirini? Ha. Ha, o'zi minus ochilganda bu plus bo'lib ketadimi? Aha, plus bo'ladi mana bu. Aha, plus bo'ladi. Keyin sen plus bo'ladi-da. Plus 2x bo'ladi. Plus 2x plus 6. Bu plus minus 6 bo'ladi. Yo, minus 6 bo'ladi. Minus bo'ladi, to'g'ri. Misol to'g'ri ishlangan-ku. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Uzr, uzr. To'g'ri. To'g'ri. 6-chi misolda 2-chi usulida kvadratni ko'tarib yuborsa bo'ladimi shuni? Yozib ko'tarib olib ishlasa bo'ladi. Cho'zilib ketadi lekin. Chunki yana bitta modul chiqib qoladi-da. Bo'ldimi? Yig'indi-ku. Yig'indi-ku. Yana bu yerda o'zi hosil, o'zi buni davomi bor, ishlab bermadim. Prosta bu yerda fikrlab davom ettiriladigan joyi bor-da, o'sha fikrlashda adashmasligi uchun to'xtatib ketdim. Bu yog'ini ishlamadim. Shu tuyuladi. Azgina ish ko'p, 2-3 minutda bemalol ishlasa bo'ladi bularni. Ikkinchi usulni yana bir marta tushuntirib bering iltimos.
Yani bu yolun devam etmesi gerekti. Hassasiyetten faydalanmış gerek. Kattaki teng bo'ladi, tenglik ishorasini olsak bo'ladi, bir xil ishora bo'lish kerak. Shuning kvadratlarini oraliqlar usuliga qo'yib, noldan kichkina qilib ishlasak ham javob chiqadi. x - 4 kvadrati x + 2 x - 3 oraliqqa tushsa, faqatgina 2 bilan 4 oraligida oraliqlar usulida 3 chiqib qoladi, 3 topish kerak. Hozir prosto chalg'itgan uchun o'rgatmayman, mana buni yaxshi tushunasizlar. Qiyin emas. Uzoq usullanmas, bemalol 2 minutga qolmasdan ishlasa bo'ladigan misol. Shu 6-chi misol javoblardan ketib, bo'lmasa, shuni osonroq yo'lmi? Bor, ko'paytmasi 0 dan kichik deb bo'lsa bo'ladi. Endi javobiga qaraysizlar. Javobiga qaraganda, masalan, javobi turibdi. Sizlarda qaraylar, masalan, nechta degan deyishi mumkin yoki nechchi degan bo'lishi mumkin. Agar nechta yechim qanotlantiradisa, topolmaysizlar. Nechtaligini, chunki oraliqda nechta son borligini bilmaysizlar. Agar qaysi javob to'g'ri desa, javoblarni bitta-bitta qo'yinglar, qaysi biri qanotlantirsa, o'shani olasizlar. Hozir siz yo'lingiz bilan aytsangiz, juda ko'p vaqt ketib qolayganda. Ko'paytmasa 0 dan kichiksak bo'ladi. Endi bu aniq chiqadigan javob, chunki ustali modellar. Ustali modellar. So'z qiymat tengsizligingiz abni istalgan qiymatida ya. Yozdingiz ko'tingsizligini. Ha, faqat bu katta bo'ladi qachonki katta bo'ladi bular bir xil ishoralik bo'lmasa. Masalan, 5 bilan 3 bo'lsa teng bo'laveradi, lekin 5 bilan minus 3 bo'lsa teng bo'lmaydi, katta bo'ladi. Endi katta bo'lishi uchun katta bo'lishi momentda. Demak, bular ikki xil ishora bo'lish kerak deb olinadi. Momentda kvadrat bo'lgandan keyin u yoq endi ozgina logika, shuning uchun u yoqni ishlatmayman. Boshqa 9-chi misol. 8-ga qarasangiz, mana bu perpendikulyar qilib tushirgansiz. Bu ko'ryapsizmi pastroqda? Urunmaga perpendikulyar tushadi, ko'radingiz. Ha, urunmaga markazdan radius perpendikulyar tushadi doim. Shuni boshdan tushuntiring, so'z. Shu 6-chida x - 4 bu aniq javobmi? x - 4 javob yo'q bu yerda, faqatgina 3 javob. Yo, 4 javob bo'lmaydi, ha, -4 javob bo'lmaydi. Yo, kirmaydi deb ketilgan. O'chirib ketdim, qisqartirib yordim. Men hammasi x + 4 qo'ysan tashqariga chiqqandan keyin buni o'chirib yordim, faqat 0 ga teng emas deyman. Tengsizlik bo'lgani uchun tengsizlikni 0 ga bo'lish mumkin emas. O'shaning uchun -4 javob chiqqanda ham olmasdim. Bu teng emas mana. Teng emas. Tengemez ha. Ozgina xatoligan bor menimcha. Rahmat. 9-chida? 6 6. 6 da xatolik yo'q. 6 da grafikini ham chizib ko'ring, grafikda ham faqat bitta javob olinadi. 6 da javoblarni birlashtirmayapti. O'zingiz birlashtira olasiz javoblarni. Eshiting qarang, minus cheksizlikdan ikki ga qo'yinglar. Bitta sabr qilinglar. Aynan gapirsin. Hop, gapiring. Minus cheksizlikdan 2 gacha olingansiz, 2 kvadratdan qavsda olingansiz, bitta oraliq. Aha, aha. Ikkinchi olinganda, mana bu 2 dan 3 gacha olinganda 2 ni kirmaydigan qavs olish kerak emasmi? Yo'q, kim aytdi shuni? Botga kirmaydigan olish kerak-da. Men aytdim. Shunda qoida yo'q. Agar yo'q, hozir qaraydi. Bitta misol emas. Eshting. Bitta misol emas. Men sizga hozir bitta misol beraman. O'zingiz aytasiz. Kirishini bu tengsizlikda modellar aniq oraliqlar usuliga qo'yayotgan bo'lsam, ikkalasini ham chegarasini olaman. Bu ham kiradi, bu ham kiradi, bu ham kiradi, bu ham kiradi. Nimagaligini tushuntiraman. Qara. 2 dan kichkina sonni olsam deyapman, to'g'rimi? Manfiy ochiladi deyapman, to'g'rimi? Yo'q, ularni tushundim hammasini. Hop, 2 dan kichkina son olsam, mana bu kirgani tushunarli. Mana buni aytyapsiz-da, kirmaydi-da. Ha, hozir qarangda, tepasida hozir kirgizmaydigan qilib pastda kirgizadigan qilsangiz ham boshqa misollarda bu yerga kirgizdim, bu yerga kirgizmasligim kerak edi. Aha. Agar boshqa misollar kelib, ha, kirishini isbotlab beraman. Qarang. Mana shu yerda men 2 ni olsam, modul qanaqa ochiladi? Ispat. 2 ni qo'ysam nima bo'ladi bu? Ha, o'z holicha ochiladi, 0 bo'ladi. 0 ga aylanib qoladi. 0 bo'lib qoladi, to'g'rimi modulimiz? Hop. Ha, shu yerdan. Armaslar ochganday bo'ladi-da, o'z holicha ochiladi-da keyin. Bitti-bitti gapiringlar,
Juda ham xarab bo'libdi, lekin. Bo'l, sabr qilinglar, men tushuntirib beraman. X o'rniga 2 ni qo'ysangiz 0 bo'ladimi bu? Ma'no oraliqda. 2 ni qo'ysang 0 bo'lsa, 0 da modul qanaqa ochiladi? Farqi yo'q. Ha, farqi yo'q bo'lgani uchun musbat ham ochiraman, manfiy ham ochiraman. Shuning uchun 2 yoqqa chegarani qo'yaveraman. Shu bitta taklif bersam aylimi? Ha, eshitaman. Bitta taklif bersam, shu tushuntirayotgan paytda o'chirib qo'ying til nimalarni. Ya, endi savol javob bo'ldi-da, agar e'tiroz bo'lsa, yo'q, tushuntirib bering, tushuntirib bergandan keyin nima bo'lsin? Savol bersin. Bo'ladi, xo'p. O'sha qolganlar jim tursa, o'sha boyiga ukamizmi kim chotda bo'lsanglar, xullas modul olganda ikkalasini ham chegarasi olinaveradi. Xato o'rnalib ko'rganda Oraliq ko'rganda ikkinchisi kirgizmaydigan qilib ketishimiz kerak edi. Chunki hozir yana boshqacha javob chiqdi. Kiradi, shuning kiradi. Mana men sizga misol beraman, qarang. Mana shu misolni olaylik. Siz aytgandek, usulni otsak, qarang. Birinchisi minus 1 qo'yiladi, mana 3 ta oraliqqa qo'yaman, minus 1 va 3. To'g'rimi? Aha. Birinchisi minus 1 dan cheksizgacha olaman. Minus 1 dan, minus cheksizlikdan minus 1 gacha olsam, hammasi minus ochiladimi? Minus x, minus 1, minus x. Mana buni ham minus deylik, mana. Birdan bo'ladi shunda. Minus cheksizlik plus 1 minus x plus 3 teng 4 bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bu yerda nima bo'ladi bizada? X 0 ga. X teng nimaga? 0 ga. Yo'q, bu yerda hozir bu emas. Hozir sonini bitta to'g'rilab olaylik, mana hozir 1 mana. Xo'p. Plus ekan, bu ham plus ekan deylik mana. Buni ochsam. Mana mashinani ochamiz, qarang. Minus x, minus 1, minus x, minus 3, teng 4. To'g'rimi? Ha. To'g'ri, to'g'ri. Hozir raqamini to'g'rilab olayman. Qanaqa raqam edi? Boshdan kirib chiqsa bo'ladimi? Qayta keyin yana ulana olamanmi? Men joy bo'lsa ulana olasiz bemalol. Joy o'ynab turibdi. 98 ta 99 ta bo'lib o'ynab turibdi. Agar mendan boshqa odamda mana bunaqa ana bu nimasi bo'lmasa, muammosi bo'lmasa, balki bu primoydan keyin ko'rarmiz ikkalamizmi? Tushuntirib olasiz-da o'zingiz. Yo'q, aniq kiradi. Kiradi, ishoning kiradi. Men aniq bilmasam aytmasdim sizga. Xo'p, biz ham mana bu ustoz bizga ham tushuntirib berdilar shuni kirarkan. Biz ham shuni qilgan edik. Biz ham tortishganmizda xuddi shu narsa bilan. Bizga kirmaydi deyilgan ham joyi bor-da. Ham shuni hozir sizdan tortishdi. Ustoz, gapirmaydimi? Ustoz. Zo'rdan degan. Qiyin qiyin tesir o'tkazdi. Mana mana shu misolni ishlaydik. Qara. Mana shuni ishlaymiz. Qara, oraliqqa qo'yamiz. Minus 1, 3. Doğru mu? Ben birinci oraliq, ikinci oraliq, üçüncü oraliq. Birinci oraliq kalsam, birinci oraliq, minus x'liğine minus 1 geçe. Manfi açılar. Minus x plus 3, minus x minus 1, teng 4 ge. Doğru mu? Doğru, doğru. Bunu işlesem, minus 2x'imiz teng ekken, ne mege? 6 ge ama. 2 ga.
Doğru mu? 2'ye 2'ye. X deneyken minus 1'ye. Bana minus 1 degen cevabı. Ben birincisi de aldım deyelim. Bana birincisinin oralığı minus çeksizliğinden minus 1 geçe. Hani yanında ben olamam da olmam. 1'den 3 geçe de bu olma. Hani ben uzun musulum hiç de olma. 1 musibat açıladı mı? X plus 3 minus x plus 3. Tenk doğru mu? Aralık mı? Aralık. Ben 1. Doğru mu? Mama, musbat bu manfi açıladı. Bana manfi açtım bunu. Şimdi kara x ile x geçti. 4 tenk doğru kaldı mı? Hı-hı. 4 bu ne kanatlandırır? Kanatlandırır bunu. Kanatlandırır. Ben şu aralıktaki istergen cevap kanatlandırır. Ve üçüncü cevap olamaz. Üçten çeksiz geçirdiğin cevap olsam hemen musbat açıladı. X minus 3 plus x plus 1 denk tor diyeyim ha. 2x denk 2x denk 3'ge 6'ge x denk 3'ge. Demek umumi cevabım nima bo'larkan? X tegishli bo'larkan. Mana 3 kiradi bu oraliqqa. Mana 1'dan 3'gacha va 1 kirgani uchun cevabım 1'dan 3'gacha degan cevap bo'laman. Tushunarlimi? Çünkü maşın noktada, maşın noktada modul 0 bok kaladı ki 0 bok koyandan ki modulla ben minus açam ama plus açam ama ahemiyeti yok. Halasam aldıge minus koyuyor ama kudum anlaka. Modulla aldıge buna halasam minus 0 açam ama halasam plus 0 açam ama farkı yok. Uşan için bunu 40 varsam ama boladı bu aralıkta. Hiç narsa yok. Minus 1'den imişim. Minus 0 olsam 0 geteyim yok. Yok, bana bu ahir bir yazdan izin. Minus 0 mümkün ki. Söz. Hasan evet. Hoca, bana bu ahir bir yazdan izin. Minus 1'den 3 geçeyim aslında bu da. Yani minus 1'den de şunlar. Minus 1 teşekkür ettim. Minus 1'den. 9'un içinde koruyor. Söz. Söz yana sol versen buladı mı? Maşinda. Qaray masalan, boshqa misolda bitta musbat son katta 0 bo'lib qolsa qanday javob olamiz shunda? Musbat nima? Masalan, 12 katta 0 bo'lib qolsa. Ha, tepada minus chekslikdan 2 gacha. Momentda faraz qil 12 degan. 12 katta 0. 12 katta 0 bo'lib qolsa, ha, 12 katta 0 bo'lib qolsa, mana shu oraliqdagi hamma javob to'g'ri bo'ladi. Ya'ni minus chekslikdan 2 gacha bo'lgan hamma javob bo'ladi. Ha, bo'ldi. Rahmat shunga. Agar momentni ham shunaqa bo'lib qolsa, faraz qil, 1 katta 0 bo'lib qolsa, 1 katta 0 bo'lib qolsa, 4 dan hamma javob olinadi, 4 ham kiradi. Rahmat tushunasiz. 9-inchini qaravering. Qaysini? Primoydan keyin siz bilan aloqaga chiqsak bo'ladimi yana? Bo'ladi, bo'ladi. Qanday yo'q, Telegram lichkangiz o'sha kanalda bor, ha? Ha, kanalda bor. Ana shu misoldan keyin yana agar tortishib ko'ramiz, agar xohlasangiz. Hozir siz 3 kiradi demoqchi bo'lsangiz, kirmaydi deyapsizmi? Yo'q, 3 bu yerda hozir kiradi. Lekin bu yerda biz tengsizlik modulini hozir onalik usulni o'rganganimizda biz ikkinchisida kirmaydigan olingan edi-da. Yo'q, hozir o'rganganmiz biz. Ha, mashina. Aha, mashina. Mana orqa qovus qilsangiz hech narsa o'zgarmaydi deyapman men sizga. Ani o'zgarmaydi. Bu o'zgarmaydi. Yo'q, tushundim. Hozir turing, iltimos. Siz, ben sizge etmemem ki, ben şimdi modul var, istelgen misal olayım. Aralıklar usulü de işlenemeyim. İstelgen misal. 4'te, yok ki 5'te misal olayım. Ben etken usulü işleyim. Hata çıksa, bana hata çıktı da misal bana edeyim. Hata çıkmasa demeyim, ne kadar mümkün ekendi bir işleyim. Şunlarla, bu sizge tavsiye. Mecburiyetiz yok, bana işleyim. Ben sizge anık bölgen için etmemem ki, özgür müydü? Hiç narsani o'zgartirmaydi. İstalgan misol oling. O'zingiz 5-6 ta misol toping yoki o'zingiz tuzing. O'tbotni oling, to'plamda ham bor. Men aytgan usulda ishlang, agar xato chiqsa aytasiz, xatoligini men tan olib, keyingi efirlarda uzr, men xato qilgan ekanman, buni to'g'rilab qo'yinglar deb aytaman. Ya'ni aniq bo'lgan uchun aytolmayman-ki, mumkin, hech narsani o'zgartirmaydi. Xo'p, bundan keyin aloqaga chiqaman, agar siz bilan. Okay, menga qarang, bitta gapda. Bo'ldi. O'zingizni to'g'ri o'tkazib, o'zingizni qiling, bo'ldi.
Okey, yani siz buranın dersen arada şey etkenliği yok değil mi izle hazır? Ya böyle bu ya böyle bir şey zıplayalım şahsiyet görmeyeler. Bu doğru yani. İkincisi de işleyin bir mesele. Mekham ağzı ağzını fikrim bilir yapın lakin. Ya doğru kuattılar. Fakat anlam kımeyler iltimas. Madani sümbat bağıttı. Bu adam ozun fikrini etattı. Bana ozun fikrim etamız. Yani ulayam ilim gelsasını anlattı. Bana ilim gelsasını fakat yine bu tez yine brolanı vaktini bizdeki kereymesi bol. Ular ki kereymesi bol. Nafsan sarflatken ular gezgine. Uşan çün. Ben etken iş kılayım. Hata olsa misal bana cönlatayım. Bana maşı misalda hata çıktı deysiz. Yapıyor yoğunu kıyın halkılamış. Kiyin gibi kaç kişi misal? Dost. 8 kişi kuraylıktı. Oktan yanke kiyin gibi kaçarsınız. 8 kişi misal. Dost. Labi. Hayır, 6 kişi misal. Bir de teklifim var etti. Tamam. X kvadrat plus 2x minus 9'dan A dese, X kvadrat minus 16'nın B dese, eğer A plus B modul de, doğada kodda, A plus B bo'lsa, agar da mana shunaqa bo'lib qolsa, hozir ikkini qasdan ichiga kiritib yuborsa, A plus B ga teng bo'lib qoladi-ku. Shuna qildik-ku ikkinchisida. Aha, teng bo'lib qoladi. O'shanda A ko'paytirilgan B kichik 0 dan deb ishlasa, qulayroq chiqardi. Ha, men o'shani to'xtatib ketdim doimo mana ikkinchi usulda ishlayapti-da. Faqatgina bu hozir abituriyentlarga ikkinchi usul chalg'itib qo'yadi. Mama ishorasi bir xilligini inobatga olish kerak va bularni normal kichkina qilib ishlash kerak degan holat chalg'imasin mana. Bu uzoq tuyulyapti sizlarga, uzoq emas. Aslida aniq narsa. Mayli olsa 1 minut ko'p vaqtimiz olar, lekin aniq chiqadi bu holatda. Bu yo'g'i mana to'xtatdilar. Bu usul ham bor lekin aslida. Ha, bo'ldi, rahmat. Ha, keyingisi. Qiz uchun turib. 8 g'ora. Mana shu Sakkiz uchun turdi mana qaytaraman. Bizada bergan, aylana bergan. Faqatgina mana bir 110 gradusi va moment 70 gradusi va moment 30 gradusi bergan. Boshqa hech narsani bermagan. Mana buni so'rayapti. Hop, endi moment markazligini bildimmi? Moment markaz. Demak, qaranglar, moment 110 gradus bo'lsa, 110 gradus bo'lsa, endi moment radius bo'lib qoladimi menda? Radius mı bu? Aylana geçe borgan, aylana geçe kelgan. Demek bu 110 bo'lsa, momentum 35 bo'lmoq. Agar bu tom 35 bo'lsa, moment 70 bo'lsa, bu tom 35 ga teng. Bu 35 bo'lsa, momentum 35 bo'ladi. Chunki moment radius, bu tom radius. Moment 110 bo'ldi, 110 bo'ldi. Ana endi men markazdan urunmaga perpendikular radius tushirsam bu 90 bo'ladi. Moment 30 bo'lsa momentimiz 60 bo'ladi. 60. Endi bu tomimiz 60 bo'lsa, mamimiz radius, bunimiz ham radiusni inobatga olsak, bu tom 60, bu tom 60 bo'ladi. Bizada mana 3 ta burchakni topdik, 4-chi burchakning 80ligini topamiz. Moment 35 gradus bo'lsa, moment 145 gradusligini topamiz. Moment 90 bo'lsa, 4 burchakdan bu 45ligini topdik. Kinglar go'taylik. Juft darajalarda. Ha, juft darajalarda. Oxirida 5x darajasi 0. Ozod xat ham juft darajaga qo'shiladi. Ha, lekin anaqa formula bor edi. Ustoz, anaqa bor edi. Agar 4 darajali koeffitsiyentlar yig'inda so'ralsa, p1 minus p minus 4 taqsim 2 deyman. Qo'ysanglar chiqadi. Lekin o'sha unda ana 5 darajasi x 0 olinmaydi. Ha, olinmaydi. Olinadi. Juft darajali sonlanadi. O'zi 5 degani orqasi x 0 ni turibdi-da, o'shaning uchun bu juft daraja bo'lgani uchun olinadi. Bunda hozir ozod xat yo'qmi? Ozod xat emas. 5. Yo'q, unda juft darajali. Shuni aytaman, ozod xat juft daraja hisoblanadi doimo. Daraja 0 bo'lganda juftligining sababi ikkita tog'ning o'rtasida turgani uchun bo'ladimi? Yo'q, bu juftlikning darajasi bor. Darajaga qaraymiz. O'sha 0 ni juft son deyishadi-yu, o'shanga so'rayotgandim-da. Yo, 0 juft son bo'lgan uchun ham oldik-da. 0 juft bo'lmasa emas-da.
Yo, endi so'raganim hali. Boshidan tushuntirib yuboraylismi? Eshitilmay qoldi da ovoz. Qizmi? Ha, umuman. Mana ko'p xat bergan. Ko'p xatni beryapti-da, prosta tagimizdan so'rab, tog' darajali koeffitsientlar yig'indisi yoki juft darajali koeffitsientlar yig'indisini. Tog' darajali desa, mana tog' qonunida darajali bilan koeffitsientini qo'shdim. 4 minus 2. 4 dan 2 ni ayirdan 2 chiqdi tog'i. Juftda desa mana 3 plus 1 ozod qadam juftga qo'shiladi 9 bo'ladi. Ha, bo'ldi. Tushunarlimi? Bu, ha, tushunarli. Kengashga tegishli domla. Ustoz, 7-ni ham bir tushuntirib yuborasizmi? 7-chi. Yana. Huzurdan savolim bor edi. 2-ni 8-inchisi, 2-ni 6-inchisi, kamay 2-ni 2-inchisi, oxiri 1 bo'lib qoldi mana. 9 ga bo'lgandagi qoldiq so'rayapti. Demak, 9 ga bo'linish qoidasi nima? Raqamlar yig'inisi 9 ga bo'linsa, shu son 9 ga bo'linadi. Har birini qoldi ya. Qotib qoldi yana. Bittasini yozdim. O'zi yozish shart emas. 2 ni 10-inchisi degan 7 ga teng. 7 ni 9 ga bo'lsa chiqadi. Tushunarlimi? Alo. Bunda shunaqa. Keyin esa 2 ni yig'indisi 13 ga teng. 13 9 ga bo'lsa 4 qoldi. Yozib chiqdim. Oxiri qarasam qoldig'i 0 chiqdi. 0 ni 9 ga bo'lsa 0 chiqadi. Demak qoldiq qolmas ekan. Bu son 9 ga bo'linib ketar ekan. Keyingisiga o'tamiz. Savolim bor edi-da, uzr. Eshitaman. Hasanxo'ja, uzr, savolim bor edi. Mana shu ikkinchi usulni shu oxirgacha yetkazsa olsangiz bo'ladimi? Hali kanalga tashab qo'yaman, bo'ladimi? Kanalga tashab qo'yaman, mana shuni tekst qilib yozib tashab qo'yaman, maylimi? Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Uzr, ustoz, shuni o'chirmay turasizmi, iltimos endi. Nima qilamanmi? Ha, sal kechib qoldim darsga kirishga. O'shanga hozir yozmoqchi edim, o'chirib tashladingiz. Rasmini tashlab qo'yaman. Ha, yo'q, men rasmini tashlab beraman buni kanalga. Tugashi bilan. Tashlab qo'ydim. Bu bugungi tushgan savollarmi? Ha, bugungi. Qiyinlashib ketdi. Hozir bu tushgan savollar endi narigi oldingilariga o'xshash hisoblanyaptimi? Endi men hali oldingi misollarimcha ko'p ko'rmadim. Yo'q, o'xshashmas. Endi bu savol eng qiyin savollar yechilmaganini olib chiqishganda, to'g'rimi? Mana bu qiyinlarganini olib chiqqan, lekin undan qiyin bo'lar degan emas. Bolalar sal qiynalganlari bu yoki esida qolib ketganlari, hammasi qiyin degan emas. Demak, bundan qiyini bo'lmaydi. Endi mumkin. Aytib bo'lmaydi endi qanday tushish. Davlat endi kirsak bilamiz. Davlat endi o'zingiz hali endi darajasini o'zingiz endi taxmin aytib ko'ra olasizmi? Masalan, 8-inchi bilan 6-inchi misollar darajasi 2-chi yoki 3-chi darajaga tushishi, o'shnaqalar yoki 5-inchi misolmi? Bu 2-chi darajali. Bu 2-chi darajali, 2-chi darajali, 3-chi darajali misol yo'q hali bo'ldi. Ustoz, bitta savolim bor edi. Ha, ha. Mana bu kompleks savollardan ham tushibdimi? Yo'q, bugun tushgan lekin bor. Qanaqa tushdi? Agar sizda bo'lsa, o'sha bir soddalashtirish tushgan, soddalashtirish. Bor lekin ko'plik. 2 plus 3 i taqsim qanaqadir endi menchi. Ha, mana shunaqa tushdi. Bo'linmas tushganda. Ha, kasrli. So'ramiz. Ko'rsa yaxshi bo'lar edi lekin ustoz. Bugun 3-chi darajali misol ko'riladimi? Ko'ramiz. Rahmat. Stereometriyada unchalik qiyin tushmayapti-ya, qandaydir? Stereometriya oxirgi 3 yildan beri o'zi qiyin tushmayapti. Tetraedrda ichiga chizilgan sharni radiusi deyilganda, o'shani bitta formula yozdingiz. Qaysi darajalarga tushyapti? Faqat ko'paytirish postga tushadimi? 3 darajasi qanday bo'ladi? Hozir mana birinchi ketdan ko'raylik. Birinchi topqirlar misollarni tugataylik. Birinchi.
Keyin qolgan savollar ko'ramiz. Hop, keyingi misolni ko'ramiz. Nimani o'chirib qo'y. Hop, keyingi misolni ko'ramiz. Keyingi misolimiz bizada hop. Lagari shunday bergan. Lagarifam. Lagarifam. Rezon asosga ko'ra 1.9. Hop, turibdi A asosga ko'ra. A plus B asosga ko'ra B plus C asosga ko'ra C. Va ayrim rotda logarifm rezon asosga ko'ra 1.9 A 0 asos A Mametga yozaman. Sig'may qoldi mana Mametga. A asosga ko'ra A 0 plus B asosga ko'ra B 0 ya B 0 emas 0 A 0 A 0 B plus C asosga ko'ra 0 C bo'lib turibdi. Mana shuni ishlagin degan. Hop, buni ishlaydigan bo'lsak, logarifm muxossasidan bu ayrilib turgan bo'lsa bo'lib olaman. Logarifm qaranglar. Prizon asosga ko'ra 1.9 asosi bir xil bo'lgandan keyin endi mana buni ishlaydigan bo'lsam bu A butun A dan 9 degani. Bu teng bo'ladi 10 A taqsim 9 bo'ladi. Mana bu ham xuddi shunaqa 10 A taqsim 10 B taqsim 9, 10 C taqsim 9. 10 taqsim 9 ni qo'sdan tashqariga olsam, 9 ni tashqariga olsam, tepasida bo'ladi bu. 10 taqsim 9 ni tashqariga olsam, A plus B plus C chiqadi. Endi maxrajida ayro bo'lgandan keyin, endi mana buni ishlaydigan bo'lsam, mana buni teng bo'ladi bizada. A 0 A degan A. A taqsim 99 bo'ladi. Notor kasrga o'tsam, bu nima bo'ladi bizada? Nol A bo'ladi bu. Nol A mana A nol nima deb tekshirib olaymi? A nol ekan bu. A nol ekan. Hammasi A nol. Mana A nol. B nol. C nol. Demek bu bo'ladi bizada ishlasak 99 taqsim 100 99 taqsim 100 bo'ladi. 100 taqsim 99 bo'ladi. Mana buni ishlaydigan bo'lsam past emas. Mana 99 taqsim deylik mana A butun A 0 Mametda 99 bo'ladi. Bu nima bo'ladi? 1.9 taqsim 1.9 taqsim 99 bo'ladi. Chunki buni bunga ko'paytiraman 99 va 10 ni qo'shib yuborsam 99 bo'ladi. A plus B plus C bo'ladi. Bu bilan bu qisqaradi ishlasam. Ana endi logarifm rezon asosiga ko'ra 1.9 Mametda nima bo'ladi bizada? 99 bilan bu qisqaradi 11. 11 ni bunga ko'paytirib yuborsam 110 taqsim 99 bo'ladi. Bu javob bo'ladi 1 bo'ladi. Ishlasak oddigina chiqadi. Qiyindek tuyulishi mumkin, lekin qiyin emas. Hop, keyingisi oddiyroq savol tushgan yana. 11-chi savol. Aytayaptiki, b minus 2 B minus 2 teng bo'ladi. 2x minus 1 taqsim 1 plus 3x. B ning qanday qiymatlarida x nomusbat bo'ladi deyapti. Hop, x nomusbat bo'ladi degani bu parametrli bo'lgani uchun parametrlini nima qiladi? 3x ham mana x olib ketdi. Hop,
x'i bor qali ifodalab olsam, mana buni bunga ko'paytirsam 3b x minus 6 x minus 2 teng 2 x minus 1 ga. Bu yerdan 2 x'i bu yerga o'tadigan bo'lsam b ham teng bo'ladi. Mana buni bu yerga o'tsam minus 8 x bu yerga buni olib o'tsam bu minus 1 bo'ladimi? Tushunarli? Buni ishlasam b ham teng bo'ladi minus b minus 1. Mana bu yerda b qolib ketdi. Mana b qolib ketdi. 3b x mana bu yerda qolib ketdi. 3b x plus b. Hop. 3b x mana aslida mana b plus 3b x b minus 2 plus 3b x minus 6x teng deyma 2x minus 1. Ana endi bu yerdan b x'i topaman desam x'im teng bo'ladi bu botga o'tadi 8x bo'ladi 3b demak mana bu yerdan buni olsam b minus b minus 1 taqsim deyman mana 3b minus 8 bo'ladi. Ana endi nomusbat degani esinglarda tursin qachon manfiy bo'ladi qachon nomusbat bo'ladi farqi bor. Qachon manfiy bo'ladi desa 0 dan kichkina deysizlar. Qachon nomusbat bo'lsa kichkina yoki teng 0 deb olasizlar. Tengni ham olasizlar. Chunki 0 nomusbat son hisoblanadi. Bu yerda minusga bo'lib olsanglar b plus 1 3b minus 8 katta yoki teng 0 deysizlar. Oraliqlar usuliga qo'yib qo'yasizlar. Demak bu minus 1 mana 8 taqsim 3. Nima bo'lar ekan o'zida? 2 ta cheti bo'ladi. Faqatgina mana kira olmaydi, bu kiradi. Tushunarli? Ho degani javobi ishlab qo'yib qo'ysanglar, bemalol javobinglar chiqadi. 3b minus 6 bo'larmi nimami? Hop, keyingi savolni ko'ramiz. Keyingi savol bizga beryaptiki. Funksiya bergan 12-savol. Aytadiki fx teng bo'ladi. Fx teng bo'ladi x minus 2 plus 1 taqsim x funksiya. Aytadiki bizga x tegishli 0 u cheksizlik oralig'ida minimum nuqtasi teng bo'ladi dotda a ga. Bo'lsa dotda f a nimaga teng deb so'rayapti. Demak bu funksiyalar qachon minimumga erishini aniqlaymiz. Qachon minimumga erishsa hosil olganimiz aniq bo'ladi. F x hosilamiz teng bo'ladi 1 minus 1 taqsim x kvadrat bo'ladi. Buni 0 ga tenglasam x kvadrat minus 1 taqsim x kvadrat teng 0 ga. Bu yerda x ham teng bo'ladi plus minus 1 ga. Oraliqlar usuliga qo'ysam, demak bu minus 1 bu 1. Bundoq oraliqlar usulida mana bu yerda plus minus plus plusdan minusga o'tgani uchun bu maksimum nuqtasi bo'ladi, bu minimum nuqtasi bo'ladi. Bizdan minimumga erishadi dot. Qachon minimumga erishar ekan? 1 ni qo'ysam, demak f birimizda minimumga erishar ekan funksiya 1 ni qo'ysam 2 hop 1 plus hozir 1 minut. Shuna qaynisam. Hop, buni olib boradigan qo'ysam 1 ni qo'ysam 1 plus 2 plus 1 teng 4 ekan. Minimum nuqtasi 4 ekan. Endi shu bizada minimum nuqtasi a ga teng bo'lsa-da,
F A'ni topadı. En kichkina qiymatda A ga olib qo'yaman. F to'rim teng bo'ladi. Minimum nuqta minimum qiymatini funksiyaga qo'yganingda funksiya nechta chiqadini o'tkazadi. 4 + 2 + 1 = 4 6.125 chiqadi javobimiz. Tushunarli ya? Bu savol ham ketdi. Hop, keyingisi 13-chi savol. 13-chi savol. Kosinus 62, kosinus 8. Trigonometriya uncha qiyin tushmayapti. E'tiborli bo'lsanglar, bemalol so'rab qo'yasizlar. Kosinus 62, kosinus 8. Ayro. Kosinus 82, kosinus 28. Kosinus 28 gradus. Taqsam. Kosinus 53, kosinus 17. Moyette gradus ayro. Kosinus 73, kosinus 37 gradus. Buna qaraylar, keltirish formulasini yozsam, kosinus 82 gradus degani bu sinus 82 mana bu sinus 8 gradus keting. Ma'nosi sinus 62 gradus keting. Ma'nosini ham yozadigan bo'lsam, sinus 17 gradus keting. Ma'nosi sinus 53 gradus keting. Ko'rsanglar, kosinus alfa kosinus beta, sinus alfa sinus beta bo'lsa bu kosinus bu plus 70 kosinus 70 bo'ldi. Kosinus 70 taqsim kosinus 70 bu 1 ga teng bo'ladi. Oldingini ishlab qo'yasizlar, undan qiyin narsa emas. Keyingisi 14-chi misolimiz. Oldingini tenglama bergan. 1 minus ildiz ostida 1 minus x emas. T plus ekan. X ga dot. X ni qabul qiluvchi mumkin bo'lgan qiymatlar yig'indisini so'ragan. Demak, buni ishlashdan oldin birinchi aniqlanish soha olamiz. Aniqlanish soha olsam, birinchi ildiz bo'lgancha ildiz hech qachon manfiy songa teng bo'la olmaydi. X imiz katta yoki teng 0 deymiz. Birinchi holat. Keyingi holat bizga 1 plus x imiz 0 dan katta bo'lishi kerak. Buning uchun x imiz kichkina bo'lishi kerak ekan. Nimadan? X'imiz kichkina bo'lishi kerak ekan, minus 1 dan. Tushunarlimi? Ma'lum 0 dan katta bo'lish uchun x'imiz kichkina bo'lishi kerak, minus 1 dan. Tushunarlimi? Minus 1 dan kichkina son bo'lsa, ya'ni x'imiz katta degani o'zi, x'imiz katta minus 1 dan. Ana endi ma'lum ham modul 0 dan, ma'lum ildiz bo'lgandan keyin 1 emas, katta bo'lishi kerak, 1 plus x dan. Kvadrat qo'shib olsam, shu narsa o'zgarmaydi. Endi bu yerda nima bo'ladi? X'imiz kichkina bo'lishi kerak. Katta yoki teng bo'lsa x imiz kichkina yoki teng bo'lishi kerak 0 dan. Faqatgina minus 1 dan katta, 0 dan katta, 0 dan kichkina x teng 0 deb qabul qiladi. X ni qo'yib ko'ramiz. 0 ni qo'ysam, 0 ni qo'ysam 0 chiqadi. X yagona qiymati bor ekan, faqatgina 0 ga teng bo'lganda. Savollar bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa keyingi misolga davom etamiz. Ana 13'te pi taqsim 2 minus alfa formulası bo'yicha qildingiz-da, o'shanda ishora o'zgarmaydimi? Birinchi chorakka. Yo'q, o'sha moddiy-ku birinchi chorakku hammasi. Ha, o'shanda ishoraga ham bog'liq bo'ladi, baribir hozir. Agar birinchi chorak bo'lsa ahamiyati yo'q, hammasi nisbatda keltirish formulasida. Ha, bo'ldi, tushundim. Siz 11 da sal xato ketdi-da. Keyin o'zimiz to'g'ri olamiz. Nima bo'ldi? Qattadir xato ketdimi? Arifmetikasidami? Ha, 1 minus b bo'lish kerak edi-da x teng sur'atida. So'zki, onda oxirida ham logarifm asosi bilan onasi bir qilmas-ku. Onda nima? Hozir shu onda bor. Onda oxirini qarang deb. Ha, mana shu tarafga ketib qoldi. Sal. Ha, men adashdim. Men 90 110 ga 109 bo'ladi bu. Adashib ketdim. Bu 110 mana. Mamedda qotdi-ku bizda. 11 ni 10 ga ko'paytirsam 110 bo'ladi, 99 pastda qoladi. Aha. Bo'l, tushunadi, rahmat.
Ustoz, şunu baştan tushuntirib bera olasizmi? Ha, qara, mana buni, qara. A. Mana buni bilasizmi nimaga tengligini? A butun A taqsim 9 ga teng, to'g'rimi? Noto'g'ri kasrga o'tsangiz 10 A taqsim 9, to'g'rimi? Ha, aha. Hammasini shuna qilsangiz 10 A taqsim B C bo'ladi. 10 taqsim 9 tashqariga oldim. A plus B plus C bo'lib qoldi. Endi mana buni ham ko'rasiz. A butun A'dan 0 bo'lsa, bu A butun A 0 taqsim 99 bo'ladi. To'g'rimi? Mana 10 ko'paytiruv A deganida A 0 degani 10 ko'paytiruv A degani. To'g'rimi? Endi 99 bo'ladi, 109 bo'lib qolar ekanmi? 109 taqsim 99 A bo'lib qolar ekan bunisi. Tushundingizmi? 109 qayerdan keldi? Ha, mana A 0 is 10 A ga tengku, buni bunga ko'paytirsangiz 99, 10 A ni qo'shsangiz 109 bo'ladi. Aha, bo'ldi, tushunarli. Ha, tushunarli. Bo'ldi, shundan qo'sdan tashqariga oldim, qisqartirdim, mana bunaqa narsa o'qqanda 1 bo'ladi. Umrni boshdan tushuntirib bera olmaysizmi? Ha, xo'p. 11 10 minus 1 mi yo 1 mi? Ha, misolni topib oling, hozir 1 minut. 1 minus b bo'lishi kerak. 2x minus 1, balki arifmetikasi xato ketgan, mayli, muhim arifmetikasi emas, algoritmi sizlarga. B ning qanday qiymatlarda x nomusbat bo'ladi deydi. Nomusbat degani manfiy emas degani, to'g'rimi? Manfiy degani. Faqatgina tenglik ishorasini ham olasizlar bu uchun, nimaga? Chunki nomusbatga 0 ham kiradi. 0 nomusbat son. O'shaning uchun bu olinadi. Ana endi buni bu yerga ko'paytirib yubordim. Ko'paytirsam b minus 2 plus 3bx minus 6x teng 2x minus 1. Endi x bu yerga bo'lsam 8 bo'ladi. Hop. 3bx minus 8 dan x tashqariga olsam 3b minus 8 mana maxrajga tushib ketadi. Momentimiz minus 1. Ha, momentda plus 1 bo'lar ekanda, minus 1 plus b bo'lar ekan momentda. Faqatgina. Tushunarli, mana birni o'chirib qo'yaman bo'ldi. Domla 10-savoldagi. Tushundinglarmi? O'rta javob bo'ladi-da, oraliq. Yo'q, minus bo'lib yubordim-ku momentda. Minus bo'lib yubarsam, bo'lish shart emas, hozir. Hozir bo'lish shart emas bo'lib qoldi-ku. Yo, bo'lish shart bo'lmasa, unda siz ikkita chetini olasiz. Mamedda minus yo'qotib yuborsam, b minus 1, 3, b minus 8, minusga bo'lgan uchun katta bo'ladi. Endi ikkita chetini olaman. Agar shundan o'zini oraliqlar usuliga qo'ysak, b ning oldida manfiy son turgan uchun, birinchi minusdan boshlangan uchun, ikkita chetini olishim kerak bo'ladi. To'g'ri. Shu iloji bo'lsa 14 ni bitta tushuntirasizmi? To'g'ri, to'g'ri bo'ladi. Bitta minus xato ketib qolgan ekan, to'g'rilab qo'ydim. 14 ni bitta tushuntirasizmi? Nimani? 14 ni. 14. 14mi? 14. Aniqlanish sohani o'zidan topib qo'ya qoldim, ishlab o'tirmadim. Aniqlanish soha x ning moddan katta yoki teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Birinchi, chunki ildiz ostida manfiy songa teng bo'la olmaydi. Birinchi aniqlanish soha bu. To'g'rimi? Endi ikkinchi aniqlanish soha. Mana x ham ildiz ostida turgani uchun bu ham 0 dan katta bo'lishi kerak. Bu yerda x ning katta yoki teng minus 1 bo'lishi kerak. Mana buni o'zi. To'g'rimi? Bu ham ildiz ostida turibdi. 0 dan katta dedim. Va mana buni o'zini ham 0 dan katta dedim, chunki ildiz ostida turibdi. 0 dan katta bo'lish uchun 1 mana bundan katta yoki teng bo'lishi kerak. Ildiz ostida kvadratga oshirsam 1 katta yoki teng mana bundan bo'lishi kerak. Buni ishlasam x ning kichkina yoki teng 0 ekan. Aniqlanish sohada faqat 0 ga teng bo'lgandek holat o'rilyapti. 0 dan katta yoki teng, 0 dan kichik yoki teng, faqatgina teng bo'lgan holat olib borib tekshirdim. 0 ni qo'ysam, 1 - 1 0 bo'ldi, 0 degan javob chiqar ekan faqat. Rahmat. Tushunib ol. Men ham turishim kerak. To 12 ga ham qarab o'ring bir. Hozir o'zing. Ha. 12. Mana bu nimasi? A minimum qiymatimi yoki minimumga erishadigan qiymatimi? A bu minimum qiymati bu.
Minimum qiymati to'r bo'lmaydi mi o'shanda qarang. Minimum qiymati to'r mana. To'r chiqardim. Chiqir. O'shanda a teng to'r bo'lishi kerak emasmi? Minimum qiymati to'r chiqardi endi. Yo'q, mana a teng to'r bo'ldi. To'rroq qilib qo'ydim botga. Mana minimum qiymati a ga teng bo'lsa f ani so'rayapti. A teng to'r bo'ldimi bizada? O'zi pas ko'ryapman aka, zot. Qanaqa qilsam mana? Bo'ldi, o'sha to'g'ri olib borib funksiyaga qo'ydim. Mana pasaytdim. Ma minimum qiymatini oddiyroq hosila qilmasdan ham ko'chdan topib borsa bo'ladi, shunaqamizda. Bo'ladi, endi yo'q. Men misolni bitta usulda ishlayman, ikkita uchta usulda ham tushuntirsam bo'ladi. Ko'chkini hamma yaxshi tushunmaganda standart nimani? Hosila orqali juda tez chiqadi, qiyin emas bu. Ko'chkini kimdir biladi, kimdir bilmaydi, gapirsam tushunmaydi. Undan ko'ra universal qanday tushunadigan narsani o'rgatyapman. Unda ustoz shu oraliqqa qo'yish ham shart emas edi, o'zi to'g'rimi? Yo, endi bilib olishimiz kerak, qaysinda maksimum, qaysinda minimum. Aqli yetsa, hosilani ham olish shart emas. Endi bu yerda bitta narsani tushuninglarki, har xil saviyadagi studentlar bor. Kimgadir yarimta gap ketadi, kimgadir ikkita gap ketadi. O'shaning uchun men iloji boricha minimumroq olib tushuntiraveraman, sabab hamma tushunsin. Hozir gapni yarmidan gapirib ishlab qo'ysam bo'ladi, kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi, yana savol beradi. Undan ko'ra umumiyroq tushuntiraveraman. Domla, keyingisiga o'taylik. Ha, keyingisiga o'tdik. Ha, shu domla sal kattaroq qilib yozsa bo'ladimi yozsinlar? Ha, kattaroq yozgan. Keyingi safar mana keyingi yil savollaridan bitta namuna berib qo'yibdi. Ya'ni milliy sertifikat, SAT, GMAT yoki Kangaroo PISA degan savollarga shunaqa savollar beradi. O'shanga bitta qarab qo'yasizlar. Grafikli savol bergan. Qaranglar. Mamitda sichqonlari ko'payishini bergan. Demak, mamani ko'ramiz. 0 1 2 3 4 5 6 7 bu kun. Mamma 50 100 150 200 250 mamet 300. Mamet 300. Sichqonlarni ko'payishini grafikda bergan bizada. Qanaqa bergan? Chizib tushuntiraman. Mana birinchisi 0 da 50 bo'lgan. O'zi 50 tadan ko'payishni boshlagan bular. Momentdan boshlangan. Keyin birinchi kuni modga kelgan. Hop, 3-chi kuni qatga kelgan bo'ladi. 3-chi kuni mamindo kelgan va modga mamindo kelgan. Bunda ko'payish qing'ir qishib qotirdagi muhim emas va hop, ketayotdi. 4-chi oyni botdan o'tayotdi bundan. 4-chi oy botdan o'tayotdi. 5-chi oy. Hop, u yerdan o'tayotdi. 5-chi oy ham botdan o'tayotdi. 6-chi oy bundan o'tayotdi va 7-chi oyimiz tepaga ketgan bundan. Sichqonlari ko'payishini bergan. Bizada aytayotdiki, 3-chi kun 3-chi 6-chi kunlar orasida orasida qanchaga ko'paygan deyapti. O'sish tezligini so'rayapti bizdan. Ko'payish tezligi. Ko'payish tezligini so'rayapti. Hop, endi grafikdan qarab o'qishni o'rganasizlar. 3-chi kuni Rona Mamatdan o'tayapti, 100 tadan o'tayapti. 6-chi kuni ham o'rtasidan sal teparoqdan o'tayapti. Buni hisoblashini olishinglar kerak. 3-chi kuni bizada nechta edi? 100 ta ekan. Mana 6-chi kuni 200 bilan 250 ning oralig'ida turibdi. 250 grafik hozir yonimda yo'q. O'zingizlarda teparoq yarmidan teparoq bo'lgan uchun 225 dan teparoq deb oldim. 6-chi kunni taxminan oldim. Bu yerda taxminan qiymatni so'raydi sizlarga. Demak, 225 deb oldim.
225 tadan ayırıp taşadan 100 tane şunçaki kopaygan ve boldan neç gün içinde 3 gün içinde bu teng boladı 125 taksım 3 bu tahminen boladı 41 yarım mı 41 yarımdan katta boluş gerek umumi hesapta 250 olsan maksimum 250 olsa 250 ayro 100 250 ge teng emas 250 deb oldim 3 ga bo'lsam 150 150 ni 3 ga bo'lsam bu teng bo'lar 50 demek ko'payish tezligi o'rtacha qanaqadir alfa teng bo'lar ekan menda k emas ko'payish tezligi chastotamiz davrimiz 50 ta bilan 41 yarim orasidagi sonni olasizlar o'rta faqatgina 43 degan javob turibdi 43 o'zini olasizlar buni oralig'iga tushadigan faqatgina bitta son beradi, ikkita son bermaydi. Shuni oralig'idagi sonni topasizlar. Bu ozgina mana fikrlashga o'rgatadigan savollar. Tushunarlimi? Hop, keyingisi. Bunun altın soru. Sinüs kvadrat 5. Ahırı payda gradisla. Manda adi sorular çöz. Sinüs kvadrat 5. Plus sinüs kvadrat 10. Plus sinüs kvadrat 15. Hullas ketu attı. Sinüs kvadrat 180'ni neçige tengde boyla attı. Soru atısılarını. Buni hisoblasanglar, endi qaranglar, mana teng 2 ga bo'lsam, sinus kvadrat 95 ham teng bo'ladi nimaga? 90 plus 5 bo'lgandan keyin kosinus kvadrat 5 ga teng bo'ladi. Sinus kvadrat 5 plus kosinus kvadrat 5 bu 1 ga teng. Endi 190 ni teng yarmini ayirib tashlasan 85 ichida 5 ga bo'linadigan 17 ta bor, 17 deyman. Sinus 180 da 0 ga teng, sinus 90 da juft bo'lmagan uchun 1 ga teng bo'ladi. Qo'shaman 18 deb chiqarib qo'yaman. Oddiygina javobi. Keyingi savolimiz ko'p yoqlardan bergan. Aytotdiki, bizada ko'p yoqning. Hop, bizaga beryapti. Hop, uchlari 20 ta. Uchlari 20 ta. Hop, qirralari 30 ta. Qirralari 30 ta. Qirralari 30 ta bo'lsa yoqlarini so'rayapti. Yoqlari nechta deb so'rayapti. Buna qanaq topasizlar? Oddiygina Euler formulasi var. U plus Y teng bo'ladi 40 plus 2 ga. Men bolalarga yodlash uchun oson qilib aytaman. Uyqu degan so'z esinglarda qolsin. Endi esda qoladi bu formula. Kimdir adashtiradi-da? Ya'ni u Q plus 2 mida Y plus 2 mida esdan chiqarib qo'yadi. Men uyqu degan so'zni yodlataman bolalarga. U Y Q men 2 ni esa İki adet teng ikkitadan turish kerak. Formulaga qo'ysam, hop, bizada qirralarimiz. Qirra teng ekan 30 ta. Hop, uchlari 20 ta ekan. Demak, 32 20 bo'lsa, yoqimiz teng bo'ladi 12 ta. Hop, shunga o'xshash savol chiqgan astronometriyadan. Mana aytdim, o'zi e'tibor bermasanglar, intensiv darsda ham astronometriyadan ko'proq teoriya tushadi. Teoriyaga yaxshi tayyorlaninglar degan. Mana bu teoriya hisoblanadi. Keyingi savol prizmaning. Hop, aytadiki, prizmaning qirralari teng 30 ta. Hop, uchlari 20 ta. Uchlari 20 ta. Bo'lsa asosini asosi
asası ni nişte degenlerle var dağıt. Demek mama muntazam ko istalgan ko'p yoq uchun ishlaydi. Prizma uchun ham, piramida uchun ham ishlaydi. Faqatgina bilishinglar kerakki, qaranglar. Formulaga qo'ysam, uchlari nima ekan? 20 ta ekan. 20 ga qo'shaman. Yoqlarini teng deyman. Qirrasi 30 ta ekan. Bu yerda 2 bo'lsa, yoqi teng ekan nima? 10 ta ekan. 10 ta yoqi bo'lsa, bu endi bilinglar, ko'p yoq emas, bu prizma. Prizmani 10 ta yoqi bo'lsa, 10 ta yoq bo'lsa, asosida nechta tomon bo'ladi bizda? Asosida nechta tomon bo'ladi? Ya'ni bu yerda e'tibor 10 ta tomoni bo'lsa, 10 ta tomonidan bizda ikkita asosini ayirib tashlasam, 10 minus 2 desam 8 ta yon yog'i bo'ladimi? 8 ta yon yog'i bo'lgan degani asosi 8 burchak degani. Yoq asos teng 8 ta. 8 burchakni nechta deganlar bor deydi? 8 ko'paytirib 5 taqsim 2 bo'ladi. 20 ta deganlar bor ekan. Xuddi shu savolni sal boshqacha bergani bor. Prizmada, piramidada piramidani asosi necha burchak deb so'raydi. Asosi necha burchak deb so'raydi. Hop, qaranglar. Xuddi shu savol, raqamlar o'zgarmagan. Demak, bizda 10 ta yoqi bor ekanmi? 10 ta yoqidan bitta asosini ayirib tashlasam, 9 ta yon yoq qoladi. 9 ta yon yoq. Yon yog'i qancha bo'ladi? Asosi necha burchak bo'lsa, yon yog'i ham shuncha bo'ladi. Demak, 9 burchak bo'lar ekan javobi. Xo'p, savollaringiz bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa yana darsni davom etamiz. Ikkini qo'shmadingiz. 12 bo'lishi kerak edi, nimagisi negizi? Yo'q, teng 12 bo'lishi kerak. 18 n ko'paytirib 10 ta bo'ladi. 12 bo'ladi. 10 ta bo'ladi. 10 bo'ladi. Yon asos 10 burchak bo'lsa, 10 ni ko'paytiramiz 7 ga. Unda 7 35 ta bo'ladi. 70 35 ta bo'lar ekan. Bo'ldi, raqamlari to'g'rilab qo'yasizlar. Bunlar o'rgan. 18-inchi bo'ldi-da. 18-inchi bo'ldi. Diagonal kesimi bilan asosining diagonali nechta desa, bir xil natija bo'ladimi? Bir xil natija bo'ladi. Faqat u prizma bo'lsa. Hamma keng necha burchak. Piramidada sizlardan so'rasa, masalan, piramida berib, diagonal kesimi nechtasi 0 ta deysizlar, chunki piramidada diagonali bo'lmaydi. 15-inchi savol imtihonda tushgan savolmi? Qaysi? Ha, tushgan savol. Tushdi deyishdi menga bolalar, o'shaning uchun ishladik buni. Ustoz, uzr, ko'p yo'q. Savollar ko'payadi. Milliy sertifikat, majburiy fanlarda, Kingroo, Pisa degan savollarda ko'proq shunaqa savollar. Mollarning tahlil qobiliyatini oshiradigan savollar beraman. O'shaning uchun bu yilda teaser sifatida ana ko'rinishda berib qo'yishdi. Keyin ko'payadigan bo'lsa. Siz degan kesimni aytgan. Menga 17-chi misol tushuntirib yuboring, iltimos. E, voy, 16. 16. 16. Xo'p. Mana buni sinus 5 dan kelyapti, sinus 180 gacha yig'indisini so'rayapti. Men teng 2 ga bo'ldim. 90 dan bu yog'i, 90 dan bu yog'i. 90 o'rtada, uni sherigi yo'q. 90 dan bitta oldingisi 85, 90 dan bittasi keyingisi 95. Sinus 95 ga keltirish formulasidan ishlasam, kosinus kvadrat 5 ga tengmi? Ha, kosinus kvadrat 5. Sinus kvadrat 5 plus kosinus kvadrat 5 nimaga teng? 1 ga teng. Teng.
Doğru, tushunadim. X kvadrat 5 plus kosinus kvadrat 5. Xuddi shunchada 17 ta juft bor. Sinus 10 bilan kosinus 10, sinus 15 bilan kosinus 15 qo'shsangiz 85 gacha keladi. 17 ta kosinus sinus 90 ni o'zi turibdi. Sinus 90 ni 1 ga teng, 1 ni qo'shaman. Mana buni jufti yo'q, 0 bo'lgandan keyin o'zi demak 18 bo'lib qoladi. Sizda savol bor. 15 ham tushuntiraveringda. 15 grafikni tahlil qilish kerak. Faqatgina aytayotganki, sichqonlarni ko'payishi deyapti. 7 kun bergan, mana 7 kunda bu qanchaga oshishi. 3-chi kun va 6-chi kunda qancha tezlikda oshgan kuniga deyapti. 3-chi kunda grafikini mundoq topasizlar 100 ta. 6-chi kunni aniq bermagan. 200 bilan 250 ning orasida bergan. Faqat grafik qarasanglar, 200 bilan 250 ning o'rtasidan sal teparoq bergan. O'rtasidan teparoq bergan. Uni qanaqa aniqlaymiz desa, o'zi uni ko'z bilan aniqlaysizlar, boshqa iloji yo'q. Demak, 225 tadan 100 tani ayirib 3 ga bo'lsam, o'rtacha 41 yarim tiga ko'paygan. Eng kami. Eng kamini oldim. Eng ko'p 250 olsam o'rtacha 50 tagi ko'p. Demak, ma'mundan ko'p, bundan kam ko'paygan bo'lish kerak. Shuni oralig'idagi son bor, bitta javobida 43. Shu 43 degan javob qolasiz. Buni oralig'iga tushadigan boshqa son bermaydi javoblarida. Qo'rqib qolmang. Siz diagonal kesimni topishni o'rgatavering. Shu prizma nimalarda? Diagonal formulasi 50 -3 = 2-mi? Asosini asosida nechta diagonal bo'lsa, shuncha diagonal kesim bo'ladi prizmada. Mana prizmani olaman, mana qaranglar. Mana prizmani olsam, 6 burchakli olaman, tushunishingiz uchun. Siz shuni pastga yozmadingiz, uzr, lekin men ko'rmayapman, yozuv borku. 4 metr beriladi. Chizmak-ku bu. Chizib pastga joy ham yo'q-da. Mana bo'ladi, siz mana shu 0 dan olib yozsangiz. Ya prosta diagonal kesimi ko'rsatmoqchiman. Hech narsa yozmoqchi emasman. Mana buni diagonal kesam, kichkina qilib ko'rsataman. Muntazam 6 burchakli olaman. Muntazam bo'lsa ham shart emas. Diagonal kesimga. Mana. Prizma ko'rindimi? Diagonal kesim desa istalgan asosini bitta diagonalini olaman. Misol uchun men buni mana. Mana diagonalni olaman. Pastidan diagonalni olaman, shuni kesaman. Mana mana shu diagonal kesim hisoblanadi menda. Hozir ham. Tushundinglarmi? Mana mana shu diagonal. Yoki men buni diagonalini olishim mumkin mana, men buni olib. Men bu va men buni diagonalni olaman, buni kesishim mumkin. Shundan nechta xil kesishi mumkin deyapti. Demak, asosini nechta diagonali bo'lsa, asosi diagonal topish formulasi mana. N ko'paytir n minus 3 taqsim 2. Ikkalasi bir xil ekanda bo'lmasa. Bir xil narsa. Asosida nechta diagonali bor degani bilan nechta diagonal kesimi bor teng narsa, teng. Aha, bo'ldi, bo'lsin, rahmat. Savol yo'qmi? Shuni o'rtasidan kesin nima bo'ladi shuni, masalan, o'rtasidan degan kesim bo'ladi. Bitta savol beray ustoz. Abonent apparat qo'ying. Qarayman, B 18 ni B sini qarangda. Piramidadan shu savolni ayta olasizmi? Piramidaning asosi necha? Mana savol bir xil. Piramidaning uchlari 20 ta, qirralari 30 ta bo'lsa, bo'lsa deydi. Asosi necha yoqlik deb so'raydi. Formulaga qo'yamiz. Mana bu formula piramida uchun ham, prizma uchun ham, ko'p yoq uchun ham ishlaveradi bu. Formulaga qo'yib topa olaman. Yoqi nechta ekanmanda? Deylik, 10 ta ketaman. Mana buni ham 12 ta, 10 ta, 12 da hozir. 12 ta bo'lardi. 12 ta yoqi bor ekan. 12 ta umumiy yoq bor. Piramida bo'lgandan keyin bitta asosini ayirib tashlasam 11 ta yon yoqi bo'ladimi? 11 ta yon yoq, faqatgina asosi necha burchak bo'lsa, yon yog'i ham shuncha burchak bo'ladi. Masalan, mana asos necha bo'lsa, shundan shuncha yon yoq chiqadi. Demak, 11 ta asosi 11 yoqli burchak ekan. Rahmat ustoz. 6 ni tushuntirib bera olasizmi?
Nettini? 16'nı mı? Ha, 16. Evet. Çıntırdı mı fazla? Yani Mehmet'ten denk buldum 90'dan bu yoğuna. Sinüs 90 geçe sinüs olamam. 90'dan yoğuna kosinüs kodu olamam. Birincisi 95. Kosinüs 95 gradus. Keltiriş formülasından olsam. Sinüs 90 plus 5'i kvadrat etsem buladım. 90'da kosinüs kodu adı. Fakat minus buladı. Kvadrat kaç getken için minus yok buladı. Kosinüs 5'i oza geten gol uğradı. Kengisi kosinüs 100, sinüs 100 olamam. Sinüs 100. Kosinüs 90 plus 10 diyeyim ben. Sinüsten kosinüs kodu. Sinüs, kosinüs 10 gradısı kvadratı ekeledi. Şimdi bitti bitti koş getemez. Sinüs 5 gradız kvadrat. Kosinüs 5'i kvadrat. Yığındısı biri verir. Sinüs 10, kosinüs 10. Biri verir. Bunun hakkı cüflüydü. 85 geçe 5'i bulsam 17'si var. 17'ye 90 ile 180'ı koşsam. 90'da sinüs 1 geteyim. Bunda 0 geteyim. 1'e 0'ı koşsam bu. 17 plus 1, 18 getirdim. Dostum, rahmat sizga. Deki formülanı görmeyenim de. Kalsana. Ana kralarla sorarken de 2n bilan topardım. Mozu kardım, misalde gip koyken de. Ne mana? 2n ten 20 bu. Tamamları 10. Ya şimdi siz fazla piramideden top, prizmadan topasınız. Kub yok verirdi. Bize de mesela sizge sual veririm. Kub yok neyim? Diydi mesela sizge savak. Uçları 50 idi. Uçları 50 idi. Kıraları 80 da bolsa yakın işte diydi. Topa mıyız? O formüle geçiş miydi kıskacan? Çoğuz mu? Maş formüleden topas. Her daim. Bu anı ne standart kop yoklar var. Uşa uçuna mişli uğradı bu. Mana şu mana şu formül piramide uçundan doğru keladı mı? Doğru keladı, işleydi. Mesela mana smot sıfatı sizge. Bitti piramide çizemem. Tor burçeli ihçamgina çizip koyamam. Oson bo'lish uchun topishga. Mana piramide istalgan kub yoq uchun işleydi bu formula. Hop, nechta uchi bor? 2ta. 5'te 3'ü var. 5'te 3'ü var. 5'te 3'ü var. Ha, bana. 5'te 3'ü var. Neşte yok var? 5'te. Yok, 5'te. 4'te, 4'te. Neşte kırası var? Ya 5'te kırası yok var. Yok var. 8'te kırası var. Ha, 4'ü saklı ya, 4'ü 5'te. Kırası 8'te. Daim oruluyor. İstengen, piramide buladım. Bana prizma uçundan tek şirseylerden çıkıyordu. Fakat kub yok deyken de ulayan kıradı. Silinler uçun işlemiydi doğru. Fakat kub yoklar uçun işliydi. Bu ikincisi öteli. Euler formülası şu mu? Euler ustaz. Şu. Euler formülası şu. Domla king mazla kureylik. Devam edin ustaz. Keyingisi. Mana shu oxirgi doskamiz bo'ladi. Keyin sizlarning savollaringiz bo'lsa ko'ramiz. To'g'ri, hammasi uchun yana bir bor rahmat. Keyingi misolimiz. Nima misol bergan? Mana oddiygina misol bergan yana. Nechchi edi? 20. Keyingi misol. 18 da tugamadi, 19 da emas. Anaqa misol beribdi oddiygina. P x emas, ko'p qat emas. Teng beryapti. Hop. 13 x 5 plus 9 x 3 minus 8 x kvadrat minus 7 plus 7 minus 5. Bizdan so'rayaptiki p 2 x kub minus 2 x 4
minus 3 x kvadrat plus 8 nechanchi darajali ko'p qatdi otdi? Nechanchi darajali ko'p qatdi deb so'rayapti. Buni sizlar har birta x o'rniga qo'yib o'tirmanglar. U noto'g'ri ish bo'ladi. Sizlardan nechi qat deb so'ramayapti. Oddiygina nima qilasizlar? Nechinchi darajali bo'lsa, eng kattasi necha? 5 mi? 5 cha olasizlar. Buni eng katta darajasi necha? 4 mi? 4. Ko'paytirasizlar 20 bo'lsa, bu 4 Mametdan keldi. 5 Mametdan keldi. Mana ko'rsatib qo'ying. Ya'ni eng katta darajalar nomi 20-chi darajali bo'ladi bu. Oddiygina ishlab qo'yasizlar, vaqtingizni ketkazib o'tirmanglar bu narsaga. Xo'p, mana mana keyingisi yana hosillarga bergan 20-chi misol. Ln teng bo'ldi. Y teng ln 5x minus 12 taqsim 4x minus 15 va minus 1 taqsim 9. Funksiyaga x 0 teng. Nechida? X 0 teng minus 3 noktada o'tkazilgan urinma koordinat o'qlaridan ajratgan uchburchak yuzini so'rayapti bizdan. Bu bizda ikkinchi darajali misol hisoblanadi. 2 3ga ham tortadi. 2 3 orasidagi misol nimaga? Chunki ham hosila ham uchburchak mavzusi aralash kelgan. Biz birinchi urinma tenglamasini topib olishimiz kerak. Y hosilamiz teng bo'ladi. Demak, hosila oladigan bo'lsam bu teskarisi bo'lib qoladi. 4x minus 15 taqsim ln'dan hosil olmadi. 5x minus 12 va ko'paytiraman bo'linmani hosilasi 5 ko'paytirib 4x minus 15 ayro deyman. Buni hosilasi 4 5x minus 12 taqsim deyman va mana kvadrat 4x minus 15 ni kvadrat. Ana endi men hosilaga 3 qo'ysam kayim kelib chiqadi mana. Minus 3 qo'ysam javobim kelib chiqadi. Qisqartirib o'tirmayman, vaqtim ketmasin. Bu javob chiqarkan mana minus 1 taqsim 27 chiqadi. X 0 endi y 0 ham teng chiqadi. Y 0 degani mana x 0 ni funksiyaga qo'ysam bu ham chiqadi. Mana necha chiqarkan? Minus 1 taqsim 9 chiqarkan. Ana endi mana urinma tenglamam teng bo'lar ekan. Urinma tenglamam teng bo'lar ekan. Minus 1 taqsim 27 x minus plus 3 minus 1 taqsim 9. Urinma tenglamasini chizadigan bo'lsam qaranglar. Buni oddiygina ishlasam. Hop. X ga minus 3 bersam. X ga minus 3 bersam minus 1 taqsim x ga xo'p, urinma tenglamamiz bo'ldi. X ga minus 3 bersam yoki x ga 0 bersam x ga 0 bersam 3 1 minut. Hop. X ga minus 3 bersam necha bo'ladi bu? 0 bo'ladi. Minus 1 taqsim 9. X ga minus 3 da minus 1 taqsim 9. Minus 3 da mamet ekan. Keyingisi X ga 0 bersam. X ga 0 bersam. Yoki. Xo'p. Y 0 bo'lish uchun bu nima bo'lishi kerak mana? Minus 6. Hop.
x 0 bo'lish uchun x ga 0 bersam minus bu 3 ga ko'payam minus 1 taqsim 3 minus 2 taqsim 9 bo'lar ekan. Minus 2 taqsim 9 0 da. Minus 2 taqsim 9. Hop, y ga 0 bersam qachon 0 bo'ladi? Bu botga o'tgandan x ning teng bo'ladi minus 3 da. Minus 6 dami? Minus 6. Mamet minus 6 ekan. Mana endi mana shuni topgin deyapti bizada. Uchburchakni yozaman. Buni bundoq chizsam, mana o'rama tenglamamiz shunaqa o'tar ekan. O'rama tenglamasini chizdim. Mana shu uchburchakni yozishni so'rayapti bizada. S teng deyman. Demak, Mamet 6 ko'paytirib 2 taqsim 9 ni yarmiga teng. Uchburchakni yozaman. Mamet 6, Mamet 2 taqsim 9. Bu yerda S teng bo'ladi. O, mama bo'ladi bu qisqaradi. 2 ga necha 3 bo'ladi. Hop, 4 taqsim bitta 2 bilan bitta 2 ga ketadi, 2 taqsim 3 bo'lar ekan javobimiz. Tushunarlimi? Mama aka, x minus 3 bo'ldi. Mana shuni topib qo'ysanglar bo'ldi. Oddiygina misol. U yoq arifmetikasini xato qilgan bo'lsam to'g'rilab qo'yasizlar. Hop, 21. Keyingi savolimiz oddiygina savol. Logaritmdan ko'rsatkichlikdan 3 taqsim 4 ni x kvadrat minus 1 kichkina ekan 4 taqsim 3 ni 4 taqsim 3 ni 2 minus 2 x ni chiqsa. Hop, mana asoslari bir xil bo'lgandan keyin mana buni bunaqa yozib olamanman. 3 taqsim 4 ni x kvadrat minus 1 ni kichkina deymiz 3 taqsim 4 ni minus 1 ni tashqariga beraversam 2x minus 2. Ana endi asos tashlayotganda e'tibor beringlarki 3 taqsim 4 birdan kichkina son bo'lgani uchun asoslarni tashlayotganda ishora o'zgaradi. X kvadrat minus 1 katta bo'lib qoladi 2x minus 2 dan. Bu yoqqa olib o'tsam x kvadrat minus 2x plus 1 katta 0 dan. Bu x minus 1 kvadrat katta 0 dan. Bu yerda faqatgina x ning teng bo'la olmaydi 1 ga. Bu degani x ning tegishli minus cheksizlikdan 1 gacha va 1 dan cheksizgacha bo'ladi. Xullas, javobi so'raysizlar, chiqmagani bo'lsa yoki keyingisida davom etamiz. Savollar bormi? Davom etaveraylik. Davom etaveraylik. Davom etaveraylik. Davom etamiz. Nimaga x teng emas 1 bo'ldi? Chunki nimadir kvadrat har doim 0 dan katta bo'ladi-da. Agar 1 ni qo'yib qo'ysan 0 katta 0 bo'lib qoladi. Shuning uchun 1 ni ola olmaydi, qolgan istalgan qiymatni oladi. Aha. Hop, keyingi misolimiz. Hop, qaranglar, oddiygina x ni 3 taqsim 2-nchisi 22-chi misol. X ni x misol yozamiz. X ni 3 taqsim 2-nchisi minus 2 ni 1 taqsim 2 ko'paytirib x ni 1 taqsim 2-nchisi teng ekan 4 ga. Tushunarli teng ekan 4 ga bo'lsa bizdan so'rayaptiki x plus 4 taqsim x ni so'rayapti nechaga teng deb. Tushunarli ana endi qaranglar man x ilzor x 1 taqsim 2-nchisini mana shuni so'rayapti ishlagin deb man belgilash kiritaman x ni 1 taqsim 2-nchisini teng a deyman mana buni qolat a ko'p minus 2a teng ekan 4 ga. Ana endi qaranglar. Sizlar imtihonda shunaqa savolga duch kelsanglar, men ishlab o'tirish shart emas, buni ko'paytiruvchilarga ajratib a ni topish shart emas. Bu yerda qaranglar, javobini ham qarasanglar, butun sonlar turibdi-yu. Bu ham natural sonlarni qanoatlantirish kerak. Chunki mana bu ham aniq son chiqsa, butun son chiqsa, bu yerda x butun son degani, a ham butun son degani. Endi e'tibor bering, nimani kubidan ikkilangan narsani 4 chiqar. Misol uchun 3 oladigan bo'lsam 3 2 27 ayirib tashlasam 6 ni 20 bo'lib qoladi.
kattalash ketib qoldi. Ani o'rniga teng 2 deb bossam shu yerda. Ani 2 deb bossam 8 dan 4 raversam 4 chiqadimi? 4 keldimi bo'ldi. A teng 2 ekan. A 2 ga teng bo'lsa x ham teng bo'ladi 4 ga. 4 bo'lsa 4 plus 1 teng bo'ladi 5. Oddiygina ishlab qo'yasizlar. Undan ishlab boshingizni ortib ko'paytiruvchi ajratib o'tirmanglar. Tushunarli? Xo'p, keyin esa xo'p, misol geometriyadan mana tushgan savollar sal bolalarni qiynagan, lekin uncha kallani ishlatsa chiqadigan savollar. Ya chiqmaydigan savol hali ko'rmadim. Mana aylana bergan, ichiga 4 burchak bergan. Qavariq. Hop, keyingisi bundoq. Bundoq bergan. Hop, bizaga beryaptiki, Mametni bergan. Mamani bergan, teng deb bergan. Va mamma bundan o'tgan degani. Degani o'tgan bundan. Bizdan beryaptiki, keyin mamma masofa 3 ga teng deb beryapti. Bu masofa 3 ga teng. Mamma masofa umumiy, masalan, harflarni qo'ydik A, B, C, D, M mamma. C, M teng 3 beryapti. B ko'paytiruv D teng beryapti 12 bo'lsa bizdan so'rayotki nimani? AB ko'paytiruv CD ni so'rayapti. AB ko'paytiruv CD teng nima deb so'rayapti? Mana savolni to'liq yozdim. Qolganini biz o'zimiz topishimiz kerak. Tushunarli? Xo'p, ana endi qaranglar. Buni ishlashimiz kerak. Xo'p. Agar mana ikkita vatar teng bo'lsa, qaranglar. İkkita vatar tengmi? Vatarlarni tortib turuvchi ichki burchaklar teng bo'ladi. Mana alfa bo'lsa, mana mana burchakni tortdim alfa, bu ham alfa bo'ladi. Keyingisi buni mana tortotgan uchun alfa bo'ladi va mana mana vatarni, mana ikkitasi ichki burchak alfa bo'yapti. Buni mana tortotdi alfa, buni mana tortotdi alfa, buni mana ikkalasi tortotdi, mana ham alfa. Bu ikkalasi tengyonlik bo'lgandan keyin, mana ikkitasi burchak bo'lsa, bu 90 gradus bo'lib qoladi. 90 gradus bo'lgandan keyin 90 minus alfa bo'lsa, mametimiz bu alfa bo'lsa, mametimiz 90 gradus bo'lib qoladi. Qatdan kech o'zi bilinglarki, agar aylanaga ichkizilgan to'rt burchakning ikkita vatari teng bo'lsa, demak bular bittasi 90 gradus bo'lib qoladi. Bu aniq isbotlangan narsa. O'zi qatdan kelib chiqadi. Mana mamet alfa bo'lsa, mamet 90 minus alfa mi? 90 minus alfa. Mana uch burchakdan qarasanglar, 90 minus alfa, alfa bo'lsa mamet 90 gradus. Ana endi uch burchakning yuzini topadigan bo'lsam, mametni x desam, mamet ham x bo'lsa, mamet y. Mana x ko'paytiruv y ni so'rayapti. Tushunarli? Endi ha, bu tengyonlik bo'lgandan keyin mamet x bo'lsa, bu x bo'lsa, bizada yana nimani so'ragan? X y mamet bo'ladi, y bo'ladi. Mamindan kelib chiqadi bu ham, tengligidan kelib chiqadi. Endi uch burchakning yuzi nimaga teng? Mana mana A, B, D, S, A yozaylik. S, A, B, D uch burchakning yuzi teng deyman. X ko'paytiruv y taqsim 2, to'g'rimi? Uch burchakning yuzi mana katetlar ko'paytmasini yarmi teng deyman. BD BD ko'paytiruv mana balandlik. Balandligimiz nimaga teng? Bu ham 3 ga teng bo'lib qoladi, chunki mana tengyonlik bo'lgandan keyin balandlik tushsa, tengyonlik uch burchakda balandlik tushsa teng 2 ga bo'ladi, 3 bo'lib qoladi. BG ko'paytiruv 3 taqsim 2 ga. Tushunarli? Endi BD'yimiz nimaga teng? 12 ga teng. Mana bergan. 12 ko'paytiruv 3 taqsim 2 teng deyman. X ko'paytiruv y taqsim 2. Bu yerdan qisqartirsam x y teng ekan 36 ga. AB teng x ga. CD'yimiz y. Mana x y teng 36 ga kelib chiqdi. Tushunarli? Keyingisi
yigirma to'rt. Misol beryapti bizaga. Uchburchak beryapti. Bitta nuqtadan o'tgan hammasi. O, bizaga beryaptiki moment 4. Moment 6. Moment 5. Moment y. Bot 3. Bot x va perimetrimiz teng 32 deb beryapti bizada. Perimetr 32 bo'lsa, x bizada nimani so'ragan? X taqsim y'ni yo'q, uni so'ramagan. A b taqsim b sini so'rabdi. Moment a b s. Bizadan so'raganki AB taqsim BS nimaga teng deb so'ragan. Agar perimetrimiz 32 ga teng, 32 emas, 25 bo'lsa deb bergan. Hop, endi qaraylar. Biz chevadan foydalanadigan bo'lsak, chevadan foydalansak nima bo'ladi? Bitta nuqtadan o'tsa, bitta nuqtadan o'tsa qanaqa ishlanadi? Esingizdami? Ko'paytmalar olinadi, to'g'rimi? Mana istalgan bittasini olaman. 3 y 4 mana bittani oldim, bittani tashiyman, buni olaman, bittani tashiyman, buni olaman. Bularni ko'paytmasi 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv y teng deyman, qolib ketganlari 5 ko'paytiruv 6 ko'paytiruv x ga. Bu yerda qisqartirib olsam 2 y teng 5 x ga. To'g'rimi? Bu yerdan y teng ekan 2,5 x ga. Endi perimetrga qo'yadigan bo'lsam, perimetrim 4 plus 6 plus 3 plus 5 plus x plus 2,5 x teng ekan 25 ga. Bu yerdan x ni teng chiqadi 2 ga, y ni teng chiqadi 5 ga. Endi menda ab ham teng bo'ladi. Ab teng bo'ladi. Ab y ni 5 bo'lsa bu 10 ga. Hop, AB taqsim nimani so'ragan bizda? CA'ni so'ragan. AC'ni. AB taqsim AC'ni nisbatini so'ragan edi. AC'imiz teng bo'ladi 5 ga. Bularning nisbati teng bo'lar ekan 2 ga. Tushunarli? Shuni ishlagan deb bergan. Keyingisi 11-chi misol, yo, 25-chi misol. Mana oddiygina misol bergan bizda. X plus x kvadrat plus x kub plus ketaveradi x ni 19-chisi taqsim x ni mana bir minus 1-chisi plus x ni minus 2-chisi plus x ni minus 3-chisi plus x ni minus 19-chisi. Shuni soddalashtiring deb bergan. Ana endi buni qaraydigan bo'lsam, mana buni teng s1 deyman, buni teng deyman s2. Bu nima bo'ladi? Geometrik progressiya. S1 ham teng bo'ladi. A b1 ham x ga teng. Keyingisi quvni n-chisi x, mana bu yerda b1 teng deyman. B1 teng x ga, quv teng x ga. To'g'rimi? Bu yerda b1imiz teng 1 taqsim x ga, quvimiz teng 1 taqsim x ga. Hop, quvni 19-chisi minus 1 taqsim x minus 1. Buni ishlaydigan bo'lsam, x ko'paytiruv x 19-chisi minus 1 taqsim x minus 1. Ana endi s2ni topadigan bo'lsam, s2 demak 1 taqsim x ko'paytiruv tepada 1 taqsim x ni 19-chisi minus 1 taqsim 1 taqsim x minus 1. Buni hisoblasam 1 taqsim x ko'paytiruv deyman. 1 minus x ni 19-chisi taqsim x 19. To'g'rimi? Mana. Yozaylik shuni. 1 minus x ni 19-chisi taqsim x 19. To'g'rimi? Ko'paytiruv mana teskarisi bo'lib chiqsa x tepada bo'ladi va mahrajida 1 minus x. Bu mana bu qisqarsa 1 minus x ni 19-chisi taqsim x ni 19-chisi.
Ana endi bular nisbatini oladigan bo'lsam, s1 plus s2 teng deyman. X ko'paytir, x ni 19-chisi minus 1 taqsim x minus 1 ko'paytir, x ni 19-chisi ko'paytir, 1 minus x taqsim 1 minus x ni 19-chisi. Bu bilan buni qisqartiraman, bu bilan buni qisqartiraman, ikkita minus yo'q bo'lib ketadi, x ni 20-chisi hosil bo'ladi. Savollar bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa mendagi savollar bugungi yetadi yoki sizlardagi savollarni ham ko'ramiz. Savollar bormi? Ustoz, mana bu 24 ni mana bu oxirini tushuntirib yubor. 22 ni tushuntirib ber. Ha, 24 cheva for chevadan topdim. Demak, buni buni ko'paytmas, buni ko'paytmas, to'g'rimi? Bu yerdan topib oldimki x teng ekan mana. 12y teng 30x ga 2y teng ekan 6 ga qisqartirib olsam 2y teng 35x ga y teng 2.5x. Perimetrini bergan. 4 6 3 5 plus x plus y o'rniga 2.5x qo'ydim. X topdim 2. X ham 2 bo'lsa y ham 2.5 marta ko'tdi bo'lsa 5. Mandan mamma taqsim mammani so'ragan. Y o'rniga 5 qo'ydim. 5 ga 5 10. 10 ni bo'ldim 3 2 ga 5 ga bo'lsam 2 chiqadi. Mamani markaziy ichki burchagiga teng bo'ladi. Mamma alfa bo'lsa, bu ham alfa, bu ham alfa, bu ham alfa. Mamma teng yonlikdan, mamma o'tgandan nima bo'ldi? Alfa alfa bo'lgandan keyin ikkita burchagimiz teng bo'lgandan teng yonlik bo'lsa, bu bisektrisa ham mediana ham balandlik bo'lib qolganini bildim. To'g'ri. Teng yonlikda. Ham bisektrisa ham mediana ham balandlik bo'lgandan keyin 90 gradus bo'lsa 3 ga bo'lsa 3, bu yoqqa mamma 90 gradus uch burchakning yuzalarini tenglash orqali mammani topdim. Ustoz, mana 24 ta qarayda. Ha? 24 ta A dan chiqayotgan narsa nima edi bu? Bisektrisa, mediana mi yoki oddiy to'r chiziqmi? Bu mi istalgan to'r chiziq? Bitta istalgan to'r chiziq. Ha, istalgan to'r chiziq bu. Ha, bo'ldi, rahmat. Cheva o'shancha ishlatiladi. Keyingisi 22 dedinglarmi? Masalan mana mamma bergan, men x 1 taqsim 2-sini a deb belgiladim. Mamma a ning kubi bo'ladimi? A ning kubi minus 2 a teng 4 ga. Bu yog'iga son qo'yib topib qo'ya qoldim. Mana songini buni ko'paytiruvchilarga ajratib nimadirlar qilib o'tirmadim, keltirish vaqt oladi. A ning o'rniga 2 qo'yuvdim. 8 - 4 to'r bo'lib qolib a teng 2 ekan. Bo'ldi. Il ostida x teng a bo'lsa, x teng 4 bo'ladi. Qiymatini qo'yib topib qo'ya qoldim. O'zim naq paytda bilinglarki, aniq sonlarda ishlaydi bular. Boshqacha narsa so'ramaydi. 25 ga s2 ni topishguncha 1 minus x qolib ketmaganmi? Qarab o'ring. Qayerda qolib ketgan? S2 da. Mana b1ni topdim. B1 quni n-si minus 1, qu minus 1. Mana b1 ko'paytiruv quni n-si minus 1 q minus 1 ishladi. Mana man 1 taqsim x o'zi turibdi, man umumiy maxraj berdim. 1 minus q x 19 taqsim x 19 mana teskari bo'lib chiqadi. 1 minus x pastga, x tepaga. Bo'l, u yog'ini qisqartirsam javobim kelib chiqdi. Bitta savolim bor edi-da. Ha? Boshqa misol bo'l ekan. Yo'q, ha, bitta savolingiz bo'lmasa, doskani tozalab, keyin so'raysizlar. 20-sini bitta tushuntirib o'ring. Xo'p, rahmat. 20-chi savol bergan. Mana shu funksiyaga, x 0 teng minus 3 nuqtada o'tkazilgan urinmani koordinata tekisligida, koordinata o'qlaridan ajratgan uchburchakni, mana bu uchburchakni yuzini so'rayapti. Uning uchun men qaysi nuqtalarda kesib o'tishini topishim kerak.
oddigina bundan hosil olib kani topib olaman. Hosil olib, hosil olsam logaritmdan hosil olsam 1 taqsim x bo'lgani uchun teskarisi bo'ladi va bo'linmani hosilasi qo'ydim va qiymatini olib qo'ydim. Mametga minus 3 qo'ysam minus 1 taqsim 27 chiqadi. Y 0 ni topdim. Y 0 nima qanaqa topiladi? X 0 funksiyaga qo'ysam y 0 kelib chiqadi. Mana 0 bo'lib ketadi. Minus 1 taqsim 9. Ana endi men urunma tenglamasini tuzib oldim. K ham minus 1 taqsim 27 ga teng ekan. X minus 3 bo'lgani uchun mana mana plus bo'lib ketadi. X minus x 0-ku. Mana teskarisi plus 3 bo'ladi va plus y 0. Endi buni 0 qiladigan qiymatlarni x ga 0 qo'ydim, y ga 0 qo'yib koordinatani topdim. Uchburchakning asosi mana katet 6, bu yoq katet bunga teng ekan, ko'paytmasini topdim, javobi shu bo'lib chiqadi. Mametda ham ko'pchilik aralashib qilgan narsa teskarisini Mametni o'ldiradi-yu, ishorani o'zgartirmagan. Agar asosimiz 3 bilan 1 dan kichkina son bo'lsa, ishora o'zgaradi. Savollar varmı? Yok savol. Savol bo'lmasa bosqani o'chiraman de. Men yo'q qiz bor-ku. Necha? Men 19 da hozir qildingiz-ku. 19 mi? Ha, men o'sha shu px da o'sha qals kvadrati ham keladimi? O'pshi men shu ifodani qals kvadrati deb. Tushmadim. Mana px yozdingiz 13x 5-inchi darajasi plus 9x kub. Mana ifodani qals kvadrati deb ham kelishi mumkinmi? Shu nechinchi darajasi deb? Ha, ha. Xo'p. Xo'p. Eng kattasini shu darajaga ko'tariladimi bu? Ha, o'zi ko'p qatlar nechinchi darajali deb so'rasa, ko'p qatlar bir nechta bir qatlardan tashkil topadi-yu, to'g'rimi? Mana bir nechta bir qatdan tashkil topadi. Shu ko'p qat nechinchi darajali esa ichida eng katta darajani olamiz. Eng katta darajasi o'sha ko'p qatni darajasi hisoblanadi. Bu yerda eng kattasi 5-inchi darajali. Ne, bu 5-inchi daraja. Darajali ko'p qat bo'ladi. Endi biz har bir x o'rniga qo'yib chiqsam ham eng katta ko'paytma to'g'ri 5-inchisiga ortadi yuqadi. Har bir x bo'ladi-yu. Qolganlarni yozib o'tirish shart tartibiga ko'paytirib, top qo'ysam chiqadi. Misol uchun, mana nechinchi darajali ko'p qatni so'raydi sizlardan. Hop, 20-chi savol. Endi bunaqa so'ramadik-ku. Navoda so'rab qolsa-da aytaman. Tamas tenga ota 3 2 4 plus 3 x kub y nechinchi darajali ko'p qat shu 5-inchi, 6-inchi daraja. Eng katta darajada 5. 5-inchi daraja. Mana shunda hamma shunaqa deb o'ylaydi xato. Bu 5-inchi daraja emas. 6 mana 5. 2x kvadrat y 4 nika. 5 mana noma'lumlarning darajasi hisoblanadi. Tushunarli, adashtirmanglar. Bir xatni darajasi qanaqa aniqlanadi? Noma'lumlarning darajasi qo'shiladi. Misol uchun mana 8 bo'lsa, 8 bo'lsa 2 ni kubini qo'shmaysizlar hech qachon. Faqatgina noma'lumni darajalari qo'shiladi. Tushundinglarmi? Chalg'itib qo'ymasa eng katta daraja 5 demanglar, noma'lumlarning darajasini qo'shganinglarda qaysi biri katta bo'lsa, ko'p qat o'sha darajali bo'ladi. Nik, masalan. Mana shu. Domla 26 ni bitta boshqa qatdan tushuntirasizmi? Bunga. Tamam, nima bo'ldi? Keyin qotyapti. Savollar bo'lsa so'raydi. Qotyapti.
Domla 26. Biraz bana şu 26'ını kaydeden bir de çüntürü var. Uçurmayı durayım. Ha şimdi. Ha 26'ını o zaman mı? He o zaman. Daha doşlu. Ha kop hat degen. Kop hat neçinci dereceli? Se kop hat bir hatlardan teşkil topadı. Misal için kare. 6x 4 plus 5x kvadrat y kub. Plus 3x y kvadrat z kub plus 7x 4 y kvadrat z. Şu neçinci dereceli kub kat deb soruydu. Buna öyle karası bize de mamı korunuş mümkün. En kattası da. Misal için mamı 6, 5 tırıptı deydik. Ama bu bir kat neçinci dereceli mende? 5'inci dereceli. Mamı kub bir katımız 5'inci dereceli. Mama bir xadimiz 6-chi darajali, to'g'rimi? Mana har bittasini darajasi qo'shiladi. Ikkisi darajasi nima? 1 ga teng, 1 ga 2 ni qo'shaman, 3, 3 ga 3 qo'shaman, 6. Mama nechinchi darajali ekan? 7-chi darajali. Ichida eng kattasi qaysi? 7 mi? Demak, bu xat ko'p xadimiz 7-chi darajali hisoblanadi. Tushunarlimi? Faqat yo x yo y tik emas, ikkalasiniki birga olinar ekanda, shunda? Hammasi qo'shiladi. X, y, z, t, q, p, n qanaqa noma'lum bergan bo'lsa, hammasini darajasi qo'shiladi. Ha, asosga qaramasdan faqat daraja qo'shilar ekanda, tushunarli. Ha, daraja qo'shiladi. Sizlar faqatgina ko'ringan darajaga qaramaysizlar. Agar qo'shdi kvadrat yoki kub bersa, oldin ko'tarib, keyin hisoblaymizmi? Masalan, mamani kubi berdi, masalan, mamani kubi berib qo'ysa deydi, kvadratda yo'q, alohidami? Obshiy. Yo'q, umumiy, masalan, ikkita uchta hadlarni kvadratda kubi. O'shandan bitta. Endi siz bu mamani yana kubga oshirsa rozimi? Yo'q, umumiy. Masalan, oldini ikkitadan oxirgacha. Mana, kubi davomida. Kubi. Eng katta daraja qaysinda? Oxirida. O'rtada deyman. Oxirgisi eng katta darajasi. 7-dan 2-dan. Mana nima? 7 kubiga oshadi bu. 21-chi darajali bo'ladi. Aha. Tushundingizmi? Manda misol boradi-da. Boshqa. Mana dostonni o'chirishim kerak bunisi. Ha, shunday qiling. Ustoz, o'zingizda savol bor edi. Nechta? O'zingizda savol bor edi, o'zingizda. Sizga bermoqchi bo'lgan savolingiz. Nima savol edi? Qayerda dars berasiz, o'quv markazi qayerda? Tushunmadim. Qayerda dars berasiz deyman? Toshkent, Toshkent. Toshkentda, Toshkentda. Aniq manzil qayerda? Durushbada. Xalqlar do'stligi metrosida. Yangi dars qachondan boshlaysiz? Qaysi ma'noda keyingi o'quv yili uchunmi? Ha, shu. Ha, keyingi o'quv yili uchun mana bularnikini xudo xolasa hozirgi abituriyentlarning 11-chida oxirgi darsimiz, 13-chida ko'rishamiz hammasi bilan, 14-chida ko'rishamiz. Bu degani 15-da tugatsak, men 10-chidan e'lon beraman, keyingi o'quv yiliga qabul boshlandi-da, qabul boshlanganda onlayn zayıfga beraverishadi, keladiganlar kelaveradi. Xudo xolasa bir 10 kun olsam 25 keyingi oy boshi bilan 25 orasida dars boshlanadi keyingi o'quv yili uchun. Mana mana kanal nomi, kanalga kirib bemalol. Davay. Ma lokatsiyani ham olsa bo'ladi, mana informa dichkamni ham olsa bo'ladi botga. Va mana SAT ya. Bu yıl 3'te kurs atmak için ben. 3'te kurs. Birincisi SAT'ye değerli kursu. Plus milli sertifikat buladı. Alakada. Milli sertifikat yenge yıl cari kılınganı için.
bunga tayyorlanamiz. Xudo xolasa imtihongacha milliy sertifikat olsa bo'ladi. Matematikadan ozod bo'ladi. Bu milliy sertifikat kursini xudo xolasa fevralgacha tugatish niyat qilingan. Abitur olinadi. Keyin prezident maktabiga tayyorlov olinadi. Mana shu 3 xil kurs olish niyat bo'lib turibdi bu yilga nasib qilsa. SAT-ga necha yil tayyorlansa yetadi de? SAT-ga 6 oy tayyorlansa yetadi. Zo'r, ana katta tayyorlansa, yaxshi tayyorlansa 6 oy. O'zi aslida 3 oy, mana SAT-ni ham 2 xili bor, SAT bor, SAT subject test bor. Shunga qarab tayyorlanadi. Bittasi 1600 lik, bittasi 800 lik. Shu ikkalasidan 750 dan tepa olish uchun xudo xolasa 6 oy bemalol yetadi. Psixologiya so'ralam faqat. Matematikada fundament yaxshi bo'lish kerak-da. Ha, fundament bo'lish kerak. Fundament bo'lmasa ham, fundament nol mana matematika bilmaydigan bola keldi, faqat karra jadvalni biladigan bolaga 1 yil kerak. Lekin fundamenti bor bola kelsa, hech bo'lmasa masalan, funksiyalar mavzusigacha biladigan bola kelsa, 6 oyda bemalol 750 plus ga chiqib qolsa bo'ladi. O'tta aniqsiz so'rlarami? Aniqsimas. Plus bo'lishi kerak bizda. Alsimiz bahosi plus 5 bo'lishi kerak. 5 tomonda bo'lishi kerak chunki savollar ingliz tilida bo'ladi SAT ni. Siz mana shu SAT O'zbekiston universitetiga o'tadimi yo milliy sertifikat sifatida? Xudo xolasa men qaror o'qiganman, keyingi yildan o'tish kerak SAT. O'tish tasdiqlangan sertifikatlar SAT. Jiman. Jahon bo'yicha-da bu to'g'rimi? IELTS o'tdi-yu. PISA. Kangaroo. Va milliy sertifikat. Mana shu 4 ta sertifikati bor bolalarga matematikadan maksimum ball bermoqchi. Bular hammasi bir xil, hammasi bir xil sistemada tuziladigan testlar. Milliy sertifikatdan xuddi shularni tarjimasi bo'ladi. Ustoz, menda bitta savol bor-da. Xo'p, eshitaman. Xudo xolasa endi mana hammamiz ham imtihonga kiramiz-ku. Meni dedim, bilmay qolgan savolingni tavakkal belgilash xato deydilar-da. Shunga siz qanday qaraysiz? Yo'q, belgilash kerak uni. Chunki tavakkal biror narsaga o'xshagan deydilar-da dedim. Yo'q, biror emas. Sizni imtihoningizga shart qo'ymagan-ku, agar sizga shart qo'yganda imtihonda sen faqat bilgan bilimingni top, bilgan savolingni top, bilmaganingni belgilama deb shart qo'ysa, bunda siz shartni buzganingiz uchun g'irromlik bo'lasiz. Sizga shans beryaptiki, xohlagan javobingni ber. Xohlagan javobingni ber, biz qabul qilaveramiz. Agar shart qo'ymagan bo'lsa, bemalol ishlash. Bu g'irromlik bo'lmaydi. Ana harom halol masalasi boshqa masala. Ya'ni bemalol ko'ngil xotirjam qiling, chunki sizga berilayotgan imkoniyat bu. Xohlasangiz foydalaning. Xohlasangiz foydalanmay, bu u yog'i o'zingizga bog'liq. Belgilash kerak, chunki hamma belgilaydi, hamma belgilaydi va belgilamaslikni taqiqlamagan. Belgilan bilmaydigan savolingni ishlamadi, taqiqlamagan uchun ham bu yo'l jihatdan g'irromlik hisoblanmaydi. Tushunarli? Rahmat ustoz. Bitta misolim bor edi. Bitta misolim bor edi. Mayli mi aytsam? Ha, eshitaman. Sinus 6-chi darajada 5. Argumenti 5. Sinus 6, sinus 6-chi darajada 5, argumenti 5. Keyin -3 sinus 4-chi darajada 5, argumenti 5. Plus plus 3 sinus kvadrat 5. Aha. 3 koeffitsiyenti bor. Aha. Plus 3 koeffitsiyenti bor, keyin plus 1. Aha. Ana shu siz aytgan nimada bir qildim chiqmadi-da. Trik bor misol. Cosinus 6-chi tushib qolgan. Cosinus 6-chi darajada 5 tushib qolganda. Bu 2 sentyabrda tushgan savol. Kosinusi bor edi buni. Kosinus bor edi-da 2 sentyabrdagilarda.
Yo, u kosinus tushgan joyi u 1 u, u boshqa savol u lekin. Hop. Yo, plus kosinus 6 kvadrat 5 plus 1 edi o'sha savol. To'g'ri savol kelib qolgan bo'lishi mumkin. Bolalar chala yodlab chiqqan bo'lishi mumkin. Orada kosinusi bor. Bu aniq kosinusi bor, javobi 2 chiqadi. Buni ishlab ko'rsak. Ha, javobi 2, 2. To'g'ri. Damla. Ha? Mana ham to'g'ri savol bor edi. Lekin hozir hozir javob 2 yo'qdi bu yerda. A 6 4 7. Misolni chala aytasizmi? Misolni chala aytas. Kosinusi ham bor buni. Yo, bu yerda A 6, B 4, C 7, D 5 deb bergan. 5 2-chi sentyabrdagi savol, chiqqan savol. Chala bu, chala. Chala savol. Domla bitta savol bor edi boshqa. Yo, chala bo'lsa ham javobi 2 ham yo'qdi bu yerda. Xato yozib chiqqanda qayda bilasiz? 6 4 7 5 ishlab chiqarib bersam bo'ladi, lekin bundanqa savol ko'rmadim men shu paytgacha, lekin ishlatsa bo'ladi bemalol buni. Menda ham savol bor edi. Domla bersam bo'ladimi? Savol. Domla bitta boshqa savol bor edi. Ha, eshiting, eshitaman. U integralni bo'laklab ko'paytirish bor-ku, ana shuni qancha YouTube'dan qidirdimmi, topolmadim-da. Bitta shuni qisqacha tushuntirasiz. Bor, bor, integral bo'laklab integrallashtirib berganman. Sizlikda bormi? Kanalimga kiringda, YouTube'da. Ha, YouTube kanalim bor, YouTube kanal. Hasan Hoja matematika deb qidirsiz. Juda ko'p misol tushuntirib berganman, bir 10 taga yaqin kamida. YouTube kanalimda bor. To'liq video bor. Aha, rahmat. Mashina qidirsiz. Menda misol bor edi. Avlo kompleksion haqida misol ko'raverasiz. Menda ham xabar edi. Eshitaman. Domla aytaveraymi? Aha. Qavs ichida. Aha. A plus 2b. A plus 2b. Plus c minus 3d. Qavs yopilgan darajada 12. Aha. O'shaning yoyilmasidan ana 6-chi darajasi, b'ning 3-chi darajasi, c d kvadrat. Aha. Koeffitsiyentini so'rayotgan bo'lsa kerak. Koeffitsiyentining bo'luvchilar yig'inisini toping. Ha, buni kecha aytdilar. Kechasi aytdilar buni. Yo'q, yo'qlar sekinga qarang. Mana bunaqa savol bo'ladi. Istalgan binominal yoyilmada eng katta daraja 12 bo'ladi. 12 faktorialda mana daraja nechta turgan bo'lsa, shu faktorialda mana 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 darajalar faktorialiga bo'laveraman. 6 faktorial, 3 faktorial, 1 faktorial, 2 faktorial. Buni bo'laversa, mana 7 8 9 10 11 12 bo'ladi. Mahrajada 6 ko'paytiruv 2. 6 12 bilan bu ketadi. Mana buni topib qo'yas. Endi bizada ko'paytma topib o'tirishingiz shart emas. Nechta natural bo'luvchi deganmi, butun bo'luvchi deganmi? Natural bo'luvchilari. Ha, mana 2 ning 3-chisi, mana bu yerdagi 2 bilan 2 ning 4-chisi, ko'paytiruv 3 ning 2-chisi, ko'paytiruv 5 ning 1-chisi, ko'paytiruv 7 ning 1-chisi, ko'paytiruv 11 ning 1-chisi. 5 3 2 2 2 bo'ladi. 6 16 ni 12 ga 8 ga ko'paytirsangiz 72 ta bo'lar ekan javobi. Rahmat katta. Ya, adashdim men 15 ekan. 15 ni 8 ga ko'paytirsam 120 ta bo'lar ekan. Lekin 2 bilan minus 3 ni olmadik. Buni qolib ketdi. Nima qilmadim? 2 bilan minus 3 ni darajalarini olmadik-ku. Bu 1 ning 6-chisi. Sen minus 3 ga. A ning 6-chisi berilgan, keyin B ning 3-chisi berilgan, u qavs ichida 2B berilgan. Domla koeffitsient 6 deganini darajaga ko'taramiz. 1 ning 6. Ha, mana B ni ko'rmay qolman, to'g'ri. Mana buni ko'paytirib yuborasizlar oxirida. Ko'paytirib. Uzr, uzr, mana shunga qaramayman. Men to'g'ri aytdinglar. Mana ko'paytirib 2 ni B nechiga ko'tarilgan, ko'paytirilgan bo'lsa 2 ni 7-chisi bo'ladi va DMS kvadrat qo'shilgan bo'lsa, mana to'g'ri bo'ladi. Bo'l, mana shuni hisoblab qo'yish kerak bo'lar ekan. 8, mana 5 bo'ladi.
Koygan özgür müydü? 40'a 8'e kopaytırsam 360'da bularken. Ahmet Kattıkan doğumlu. Sözmayın. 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 Özür dilerim. 120 Karayla A plus B plus C plus D'nin 32 yoyulmada B turt hadi neçe madde katlaşırken? Ooo bunu keçe atlakı. Keçe atlakı keçe. Ama yoktum da keçeki ders gözü. Video gekirin. YouTube kanalında var. Keçeki video ders gekirsiz. Şuna takdirle nakı vergen ben. 435 diyen cevap çıktı onunla. Şuna kan. Hasan bir sorun var. Bitti savalı var. Ben aynen dersin. Huzur bitti savalım bu arada. Aha. Mana shunaqa kombinatorikaga mana darajalar hozirda imtihonlarda tush yaptimi savollar? Tushdi, tushdi bular. Ana shu tushdimi? Tushdi, ha. Ustoz, menda bitta savol bor. Misol. Ha. 2 plus 10 plus 30. Plus 68 ketgan yana hokazo oxirda 1342 bilan tugagan. Darajaga bir so'rayaptimi? Ya yig'indan so'rayapti. 1 ni kubi plus 2 ni kubi. Buni qarang, mana bu qoidada turibdi bu. Qarang. Mana shu qoidada turgan ekan. Mana n kubi plus n deng, mana buni n o'rniga 1 ro qo'ying. 2. Nechi bo'ladi? 2 bo'ladimi? Endi 2 ni qo'ying. 10 bo'ladi. 3 qo'ying, 4 qo'ying, 4 ekan, to'g'rimi? Demak, mana bu ham n kubi plus n teng ekan 1342. Nimani kubiga nimani qo'shsak 1342 bo'ladi. Nimani kubi? Xo'p, 10 ni kubi 1000 bo'lsa 11, 11 ni tekshiringlar. 11 ni kubi 1000, mashinga 11 ekan, n teng 11. Chanski n tepadagi 320. Hozir bu mana shu qonuniyatni qanday topdingiz? Bu qonuniyat faqatgina aql bilan topiladi. Hali arifmetikaga tushmaydi. Taxminan o'ylash kerakki, bu kattalashib ketyapti-da, orasi juda katta bo'lib ketyapti. Keyin yana bitta e'tibor beringki, mana bu 2 nozir, to'g'rimi? 2. Mana bu 4 plus 6. Mana bu 8 10 12. Mana 2 degani 2 nozir, 10 degani 4 plus 6 degani, to'g'rimi? Ha. 30 deganda mana 6 dan keyingi 3 ta son 8 10 12. 68 degani 14 16 18 degani. Tushundingizmi? Shu tartibda ketadi. Agar ketma-ket 3 ta sonning kvadrati bo'lsa n minus 2 n plus 2 deb bu. Shunda mana bu formula kelib chiqadi. N'ni tashqariga olsangiz n kvadrat plus 1 beradi. Boshqa savollar aytsak mayli mi so'z? Aha. Kompleks sonida misol ko'rasiz. Ana bu sharpdan. Eshitaman. Bo'lsam binominalda 360 degan javob yo'q ekan degan. 320. Kompleks sonida aytdim. Mana buni to'g'rilaysizlar. Adashgan bo'lishi mumkin raqamlarda to'g'rilab qo'yiladi. 320 bo'ladi o'sha ko'paytiriladi. Xato ko'paytirgansiz. Aha. Misolda 2 ga 7 daraja 320 bo'lar ekan bu. 320 bo'lar bu. Aslida doir misol bor edi. Eshitdingmi? 10 nafar talaba ichida faqat 2 talaba bir guruhda o'qiydi. Nimada? 10 nafar talaba ichida faqat 2 talaba bir guruhda o'qiydi. Aha. 10 nafar talabani yumaloq stol atrofiga tavakkalga o'tkazilganda bir guruhda o'qiydigan 2 talabaning yonma-yon o'tirib qolish ehtimoli qanday? Qana tushunmayman. Xo'p, qarang. 10 ta odam aylana stolni 9 faktorialda joylasha oladi. To'g'rimi?
9 faktör öyle joylaşar. Lekin mana ikkita o'rta ona, ikkita o'rta ona bizda bitta deb o'ylaymiz. Orasiga odam tushib qolish kerak emas, u yonma-yon o'tirish uchun ikkalasini bitta deb sanasam, yana odamlar soni bittaga kamayadi-da 8 faktorial bo'lib qoladi bu. Va ikkalasi o'zaro 2 faktorialda joylasha oladi. Chunki birinchi bu o'tirib bu o'tirdi-yu, yoki mana bunaqa bo'lsa ham yonma-yon o'tirgan hisoblar 8 faktorial ko'paytirib 2 faktorial bo'ladi. Tinoman bitta so'rov beraman. Ha. Refix teng. Ha. 2f 2f qarshida x plus 2 aha minus 2x aha keyin funksiyaga 1 ni tekshirgan 6 bo'lgan f 1 da 6 nima bo'lgan f 1 da 6 1 da qo'ygan 6 chiqqan keyin 5 5 dagi qiymatini so'rayapti 5 dagi 5 dagina Hop, qarang. Siz x o'rniga minus 3 qo'yasiz. Tushunarlimi? Nega? Shunda f1 kelib chiqadi. Mana x o'rniga minus 3 qo'ysam, minus 3 qo'ysam, 1 kelib chiqadi. Minus 1 qo'yish kerak. Minus 1 qo'yish kerak, minus 3 emas. Uzr, uzr, uzr. Minus 3 deb adashib ketdim, mana. Minus 1 ni qo'yaman. Minus 1 ni qo'ysam, 2 f1 bo'ladim, f1 o'rniga 6 ni qo'yib yuboraman. Minus x o'rniga minus 1 ni qo'ysam, plus 2 bo'ladi-da, bu 14 bo'lib qoladi. F minus 1. Tushundingizmi? F minus 1 shunga teng bo'lib qoldi. Endi xo'p Mən neçini qoysam bolad? F5 kerek, 4 3 qoysam, F3 kerek bolad. F3-ni Məmməddən tapışım üçün F1 kerek bolad. F1-i tapışım üçün F F1 kerek. Endi x o'rniga mən xo'p, neçə 1 qoying. F1 qoysam F3 kelib qolar, F1 kelib qoladi. F1-ni qoysam 1-ni qoysam yo'q. F1 teng bo'ladi 2 F3 bo'lib qoladimi menmi? 2 F3 2 F3 minus 2 bu ham teng ekan F1 ham 6 ga teng. 8 bo'ladi F3 ham teng ekan 4 ga. Endi x o'rniga 3 qo'yaman. F3 ham teng bo'ladi. F3 ham teng bo'ladi 2 F5 chiqadi. Minus 3 qo'ysam 6. Bu ham teng ekan. F3 ham 4 ga teng ekan. Bu 10 bo'ladi. 12 ga bo'lsa F5 da 5 ga teng bo'lar ekan. Osman savol bersam mayli. Aha. Sharning radiusi 15 cm. Shar markazidan 25 cm masofadagi nuqtadan ko'rinadigan uning sirti qanday yuzaga ega bo'ladi? Xo'p. Bu qiyin savol. Mana bu 3-chi darajali savol hisoblanadi. 3-chi darajali savol. Teoriya sp bo'lmaydimi javobi? Men javobini bilmayman, lekin bu 3-chi darajali savolligini bilaman. Mana. Hop, hozir 1 minut. Shu savollar darajasini qanday aniqlasa bo'ladi? Misolni o'zi xididan keladi nechinchi darajaliga. Xida bo'ladi-da bular. O'sha xididan topiladi. O'zi odatda nechta bilim talab qilinadi, nechta arifmetik amal bajariladi, shuni aniqlasa bo'ladi nechinchi darajaligini. Ha. Savolni qaytaramiz. O'qing shartini so'z. Aha. Sharning radiusi nechiga teng ekan? Sharning radiusi 15 cm. Shar markazidan 15 ha, mana bor, xos, xos, bitta-bitta chizib oling. Sharning radiusi 15 cm. Shar markazidan 25 cm masofadagi nuqtadan
ko'rinadigan uning sirti qanday yuzaga ega bo'ladi? Mana mamma 15 ekan. Mamma 15. Mamma masofa 25 soat. Markazdan 25 uzoqlikdami? Ha. Markazdan 25 santimetr masofadagi nuqtadan ko'rinadigan uning sirti qanday yuzaga ega bo'ladi? Xo'p, endi Mamet 90 gradus bo'ladimi? Mamet 25 ga tengmi? Mamet alfa desam, alfa desam, kosinus alfa nimaga teng? Yopishgan katetni gepotenuzaga nisbat. Ha. 15 taqsim 25 mi? 3 taqsim 5 mi bu? Doğru mu? Ha. Ha. Hadi endi. Mametni balandlik desam, qara. Uchburchak uchun balandlik bo'lsa, uchburchak uchun balandlik bo'lsa. Hop. Nima qilsa bo'ladi bu dada? Hozir 1 minut. O'zi nimani topish kerak edi? Mamet 20 ga teng ekan, to'g'rimi? O'zi. 15 25 20. Bizada mamma sharri sirtini so'rayapti. Mana tarvuzni kallasi bundoq kesdik-ku, bundoq kallasini kessa. Tarvuzni o'sha ustida turgan sirtini yuzini so'rayapti bizada. Qarni sirti bo'lsa radius radius kerakda bizga shundaymi? Mana radiusni topish kerak, boshqa ma'lumotlar ham kerak bo'ladi bizada. Radiusi berilmaganmi sha? Segmentni hajmini topsa yetadi, to'g'rimi? Segment hajmi nima? Segmentni sirtini yuzini topish kerak bo'ladi. Segmentni yuzini topish uchun balandlik kerak, yana balandlik kerak, radius kerak. O'shancha aytaman, 3-chi darajali misol hisoblanadi bu. Radius Elfan qarshidagi balandlik. Mana segmentda balandligi kerak-ku. Mametda balandlik desam, Mametim radius minus balandlik bo'ladimi? Ha. Radiusdan balandlik qayerda? To'g'rimi? Mamet radius keting. Hop, endi mana shu tan kosinus alfa yana nimaga teng mana? Kosinus alfa 15 taqsim 25 ga bo'lingan radius minus taqsim radius bo'lingan 5. Mana shunga. To'g'rimi? Ya'ni bu ham teng 15 minus qaysi taqsim 15 ga? 15 ha. To'g'rimi? Endi bu mamminga tenglasam Mamminga tenglasam 3 taqsim 5 teng bo'ladi 15 minus qaysi taqsim 15. Bu yerdan 45 30 qaysi teng ekan 6 mi? 3 marta katta bo'lish kerak edi. To'g'ri. Qaysi teng 6. Qaysi topib oldim, to'g'rimi? Endi mana uchburchakni chizib olsam. Mana uchburchakni chizib olsam, mana 15 ga teng, to'g'rimi? Mamet 6 ga teng bo'lsa, radiusim 6 bo'lsa, mametim nechchi bo'ladi menda? 1 ta. 6. Mametim nechchi ga teng? 9 ga tengmi? Mamet x ga teng. X ning teng bo'ladi nechchiga? Pifagordan topsam 15 kvadratdan 9 kvadratga bo'ladi. To'g'rimi? X teng 12 ga. To'g'rimi? Balandlik. Balandlik bo'ldi-da shundaymi? Ha, 9 dan keldi. Topdim. Ana endi sektor sirti nimaga teng? S sektor sirti. S sektor tengida formulasini yodlamagansizlar, bilaman. 2 r taqsim r taqsim nima bo'lardi? R + 2 h bo'lardi. Sektorni yuza bu. Qo'yverdi yana. Qarlima? Qarlima, tempat ko'rsatasiz.
Şimdi iler mi? Bu sektörü sırtı ku. Doğru mu? Sektörü sırtı. Sektörü sırtıdan konusunu sırtına ayırtlaşasın gerek. Yo, PRL'di. PRL. Ha, yon sırtını ayırtlaşasın gerek. S konusun teng bo'ladi. PRL'la ayırtlaşasın gerek. Çünkü sektörü yüzüde bize de mağam. Kallarsan ama Mehmet yan kep çıkardı. Otur bize de konus bulgan için yon sırtını ayırtlaşasın gerek. Bunu ayırtlaşasam bu da R teng 50'den PRL PR PR kvadrat. Doğru mu? Ya. Fakat katta radius mı ama? Anın küçük yine radius. PRL minus 2 PRH minus PRL. R mı lan L tekniğin inovat kalan yanmasa? Doğru mu? R mı lan L'imiz bir kılınarsa. Mamı mı lan bu kıskar ketada? Doğru mu? Mamı plus bu kaladı. Şimdi maçtan kıymetini koysam cevabım kep çıkadı. Ben de haşım tenk 6, erim tenk 15. Demek 2, 6, 15 pi bularken cevabım 12 ile 15 gibi kopaytırsam 180. 180 pi çıkarken. Çınarlı mı? Ha, rahmatsız. O zaman şimdi el kodda erge teyip attı mı? Ha, er elge teyip. Konu siyasetçisi şarı radyosu geteyip. Bu üçüncü dereceli misal. Ne mi üçün? Birinciden üç burçayını bilimi gerek. İkinciden sektörü yüzü gerek. Konus yüzü gerek. Hacimler formülası gerek. Ve bu yüzden kosinüsler teoremasına yok. Sinüs kosinüs sopuş. Üç dörtten kop bilim kodlu. Bu üçge tortadı. Yok ki ama da turge tortadı. Ne misal? Çünkü hemen hayalı ki konusu hacmini, konusunu yon sırtına ayırtlaşış hayalı ki kemiyle. Doğru. Rasim gol koyun söz bunu. Grup karar etti taşın. Sorular var mı yine? Bir de sorum vardı da. Ha, ha. Bana bir de 2 plus 10 plus 30 plus 68 val kazı olmanı yol disku. Ana şunu en kub plus ne kanıklı anıkladıyız. Akıl miyem ne az gene mantıklı işke salla. Ha, buna umumi formülası yok de. Yani ara okada bitti kanun etki bu isim miydi? Bir kılpayt n kvadrat plus var. Bunu öyle şeyiz gire. N faktörel plus nümadır. Yok ki n kvadrat minus n faktörel. O zaman öyle siz mamı kodda sonmaz. Borgan sar uzoqlashib ketdi. E'tibor bersangiz, orasidagi masofa 8, 20, 38 bo'lib ortib ketdi. Bu degani yo'q nimadir kvadrat yoki nimadir ko'p. Bu endi ko'proq misol yetsangiz, bunaqa deb. O'shandan kelib chiqardik. Alohida formulasi yo'q. Nu mamandan topdim. Qarang, qattan. 10 degani 4 plus 6 degani. 30 degani 8, 10, 12 ketma-ketligi degani 2, 4, 6, 8, 10, 12 bitta qilib qo'ygan. Keyin shunaqa misollarni qaysi adabiyotlardan topsa bo'ladi? 7 sınıf matematikasida bor. Rahmat. Ixtisoslashtirilgan maktablarda, umumiy maktab emas, ixtisoslashtirilgan maktab matematikasida bor 7 sınıf. Rahmat. Ustoz, keyin menda ham bitta savol bor edi de. Xo'p. Men boya internet qotib qoldim. Men birinchi men bu 12 faktorial taqsim yozilgan misol yaxshi tushunmay qoldim. O'shani bir izoh berasiz iloji bo'lsa. Xo'p, buni kecha tushuntirganman. YouTube'da video bor, kirib ko'rib qo'yasiz. Daraja qo'lsi darajasi nechta turgan bo'lsa, suratga o'sha faktorial deysiz. Keyin men bu ko'payt bir xatda darajalarni beradi-yu, xuddi shu darajalarga bo'lasiz. 6 ni faktorial, 3 faktorial, 1 faktorial, 2 faktorial. Chiqqan javob oldidan kashdan keting bo'ladi, faqat e'tibor beramiz. B kub qoshgan bo'lsa 2 ham kub qoshadi. D emas, kvadrat qochgan bo'lsa 3 ham kvadrat qoshadi. So'zan ikkinchi savolda umumiy yig'indi formulasi qanday bo'ldi? U yog'ini o'zingiz ishlab olasiz. Men ishlab berdim. Arifmetik progressiyada turibdi.
2, 4, 6, 8, 10, 12 oxirgi hadini topib olasiz, qo'shasiz, nechta hadi borligini qo'shib, yig'indiga qo'yib olasiz. Son beramiz oxirida. Nechta hadi borligini ham topish kerak-da. Ha? Nechta hadi bor? Kallani ishlatish kerak. Mana bu yerda bitta had turibdi, to'g'rimi? To'g'rimi? 2. To'g'ri. Mana bunda 2ta had turibdi. Nechta? En o'rniga 2 qo'yaman, to'g'rimi? Bunda 3ta turibdi. Demak, en o'rniga necha qo'yaman? 11. 11ta had bor ekan. Bitta, ikkita, uchta, 11ta had. Umumiy hadlar soni bor, formulaga qo'yasizlar chiqadi. Rahmat. Do'st, bitta savol bor edi. Aha. Shaxsiy savollar edi. Xo'p, xo'p, eshitaman. Fx teng. Aha. X minus ln x. Ln? Ln x. X minus ln x. Ln x. Funksiya grafikga o'tkazilgan gorizontal urinmaning tenglamasini toping deyilganda. Gorizontal urinma nima degani? Osirasiga teng bo'ladi. Cho tengmi? Y-ga parallel bo'lish kerak. Osirasi teng 0 bo'ladi. Gorizontal urinma istalgan funksiya faraz qiling, mana bunaqa funksiya bo'lsa, faraz qiling. Gorizontal urinma x o'qiga parallel bo'ladi. Bu degani og'ish burchagi bo'lmaydi. Og'ish burchagi bo'lmadi degani k teng 0 degani. K si nimaga teng? Fx hosilani olasizda x 0 ni qo'yib 0 ga teng deysiz. Ha, tushundim, rahmat katta. Sağ ol. Ona kompleks soni deb so'rab yuborasam. Tushunmadim. Kompleks soni haqida. Kompleks son haqida dars qilganman, YouTube'dan qidirasizlar. Kompleks sonni qidiringlar chiqadi, o'sha sizlarga kerakli bo'lgan darajada tushuntirilgan. Gorizontal deganda k'ni 0 deb qaraymizmi? Ha, k teng 0 bo'ladi. Vertikal bo'lsa, k'ni mavjud emas deb olasizlar. Rahmat. Hozirgi imtihonlarda kompleks sonlar tushyaptimi yo'qmi? Endi juda soddasi tushadi. Juda soddasi tushadi. Misol uchun mana bunaqa misol beradi. Tushyapsa misol bor aytdi. 3 plus 2 i taqsim 1 minus i'ni soddalashtiring deydi. Buni o'rgatganman. Buni hammasi bor. Yoki butun qismi nimaga teng, uzunligi nimaga teng, shunaqa savollar beradi. Buni qarab qo'ysanglar chiqadi javobi. Rahmat. Savol-javoblarda. Aha. Nimaga aynan iqtisod sohasida matematikani qiyin bo'ladi deyapsiz? Qiyin bo'ladi demadim. Konkurent ko'pda. Oxirga olib qo'ydi deyapsiz-ku? Ha. Yangi savollar oxirga olib qo'ydi. 2019dan savol tushadi, lekin ko'p tushmaydi demoqchiman. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir biz ko'rayotganinglar sizlar faqat qiyin savollar ko'rasiz. Qiyinlari ham shunaqa qiyinda, qolgani oson. Bolalar undan qiynamaydilar. Faqatgina tushuninglar, osonga nisbatan sal qiyinroq bo'ladi. Bu degani umumiy jihatda qiyin emas. Rahmat. Savol bor edi. Ha? Savol. Eshitaman. 5i taqsim 2 minus 5i plus shuni teskari. Tushunmadim, qaytarib oling. Eshitaman. 2 plus 5i 2 5 nima? 5i kompleks son. II. I harfi. Kompleks son. 5i. Hop. Minusligi. Hop. Keyin kasrdan keyin plus teskari. Kasrni to'g'risidan. Teskari. Teskari shuni. Muratga 2 minus 5i.
Makraj verirseniz i kvadrat teng minus 1 ga bo'ldi. Bunu tushuntirganman men. Internetda videoni ko'ringlar, ozgina uzoq 1 soatlik video ko'rsanglar, cha umumiy makraj bersanglar, umumiy makraj mamindan berasizlar, 2 plus 5i 2 minus 5i dan berasizlar, umumiy makraj bersanglar, buni ko'paytir, 2 ni 2 ko'paytirsan 4, mamma plus 10 i bo'ladi va minus 25 bo'ladi. Plus xuddi shuni 4 minus 10 i plus 25 bo'ladi. Makhrajida a minus b a plus b bo'lsa 4 buni kvadrati 5 bo'ladi. 5 plus 5 bo'lib qoladi faqat. Minus plus qoladi. 10 i lar ketadi. Bu 25 ketadi. 8 taqsim 9 ekan javobi. Minus 25 bo'lmaydimi? Plus 25 bo'ladi. 25 i kvadrat. Savollar tugadi doma. Buni ham savollar yo'q boshqa? Yo'q, bo'lmasa. Yo'q, yo'q. Rahmat, domla. Rahmat, domla. Darsim bor-da meni yana. Ozgina dam olmasam, ertaga o'zi bo'ldi ham sezishyapti, darsda uje bosh og'riq, ba'zi misollar ishlamay qolmoq, uje miya charchagandan. Mana ozgina qoldi, 3-4 kun ichidasi o'tib ketadi. Demek hata kamchiliklar uchun uzr so'raymiz har doimgidek. Ya'ni charchoq alomati kamiga insonlik emas, xatodan xolimaslik emas va hamma ilmni mukammal bilmasligimiz tufayli xato o'rgatib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lishimiz mumkin yoki qaysidir misolda noto'g'ri javob chiqarib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Oldindan uzr so'raymiz. Agar darsimiz yoqib, nimadir ilm manfaat olgan bo'lsanglar, ketkazgan vaqtinglarga, umringlarga megabaytinglarga, ko'zingizni zirenas, xullas barcha narsasiga achinmasdan rozi bo'lsanglar, biz xursandmiz. Demak, bilinglarki, bu Alloh darsimizga o'zining rahmatini yog'dirib qo'ygandan, otgan minani Alloh ziyoda qilsin, imtihonda zehninglarni otsin, imtihonda o'sha o'qigan bilimlaringizni xayrli foydalanish nasib qilsin. Nima duo qilayotgan bo'lsanglar, nima Allohdan so'rayotgan bo'lsanglar, hammasini xayrlisini ijobat qilsin. Imtihondan shu o'rgangan narsalarni sizlarga barakali qilsin. Xudo xolasa ko'zlagan yaxshi niyatingizga erishinglar. Alloh yo'lingizni ochsin, to'g'ri yo'ldan barchamiz adashtirmasin. Xudo xolasa yaxshi kayfiyatda imtihonni topshirib chiqsanglar, nasib qilsa xudo xolasa imtihonlar tugagan, mandat tugagandan keyin nasib qilsa Toshkentda yuzma yuz sizlar bilan ko'rishib, sizlarni ham nima deydi, xursandchiligingizga sherik bo'lib, yoningizda bo'lish bizaga ham nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat ustoz. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Aka rahmat doma. Sizga ham ishlaringizga omad, rahmat sizga. Salomat bo'linglar. Rahmat ustoz. Bo'ladimi? Rahmat doma. Rahmat doma. Sağ bo'linglar.